Трансляционный ски. Bor, yo'qolsa man ikkinchi telefon otib yuboraylik bu yoqqa, iltimos. Stream yonmasin. Уже anavi stream qilish degan motivatsiyalarim yo'q bo'lib ketdi. Va qani boyagi joy? Ay! Boshlandi Hamma stream. Yondimi? Звук im yaxshimi? Yondimi? Звук im Ha. Chala web kamera yana хуёвый ko'rinyaptimi yoki kompyuterim хуёвый mi? Pashsha nima qilib yuribdi? Onangni sikaysan, pashsha, nima qilyapsan? O'zi stream ruin bo'lib yotdi. Yana pashsha kiyib olgan jala. Basharingga qo'tamiz pashshavachchani. Aktiv bo'lgan Instagramga Zo'r. Stories olaylik. Onangni sikayjanlar. Tezroq qo'ysangiz. Ya qo'ymayman stories, onasini amiga kirib ketsin. Yoqmayapti Instagram. Qo'ying, jigar, ko'raylik. Cho'sh. Alo, alo, звук im yaxshimi, chat? Web kameram yaxshimi? Звук im yaxshimi? Hammasi zo'rmi? Alo, 1 2 3. Unitaz qahramoni Aslam. Shu shu jannat qilmay turinglar, birinchi anavi qolay. Salomlashib olaylik hammalaring bilan. Звук im yaxshimi? Bo'ldi, звук zo'r. Так, hammasi чётки. Layklar bosamiz, layk bosamiz. Salomlashishdan oldin. Nimaga Aslanboy soat 8 da stream yondiraman dedingiz, ammo soat 8:44 bo'ldi. Soat 8:44 da stream yondiryapsiz degan balabol stream yoqdi, layk bos iballar. Desalaring agar, hozir mana Muzaf tirik guvoh nimalar bo'lganiga, qanaqa anavi psixologik расстройство lar bo'lganiga. Web kameramizni onasini ishiga sikib qo'ygan. Kamera, kamerani to'g'ri, xudo haqqi tushunmayman umuman. Shunga kamerani eg'in to'g'riladim, videolar ko'rdim, u qildim, bu qildim. Qilmasam bo'ladi stream, lekin jalab sizlarga bo'lgan sog'inchim plus PUBG'ga qobil qaytgani mani o'ziga tortdi, PUBG o'ynashga majbur qildi. Shuning uchun mana stream yondirdim. Sizlarni ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Hammalaringga salom. Sizlarni yaxshi ko'raman. Shu joygacha stream ko'rganlaringga rahmat. Xayr, sog' bo'linglar. Sog' bo'ling. Salomat bo'linglar. Ertaga streamda kutib qolaman hammalaringni. Hazillashdim. Donat qilmay tur, 12 bo'ldi. Men qachon bila stream akam? U qilmay qoldim. Gronza. Так, chatdagilar bilan ozgina salomlashib olaylik. Qani? Ostonov, Damon 0024, Sarvar, Rustam, Timurbek, Void Dem, Karimov, Grizzly, Ras, Ras nimadur, Umidjon, Mehroj 507 Life, Dozri 464, Baxtiyor, Faxriddin, Yonknov, Edits, Xo'ja aka, R2, Abdulla, nima? Abdujalil, Ahmadjon, Kibir, Game X7, Nice Peak, Vin Shoh, Diyorbek, Shamshodbek, Prime Hasib, nima Hasib? Yamatov PUBG, Federalni dadasi, Blazer PUBG, Najmiddinov, hammalaring ko'rganimdan xursandman, jigarlarim. Sizlar ham mani ko'rganlaringdan xursandmisizlar, xursand emasmisizlar, bilmadim. Bizda zo'r yangilik stream yondi. Yomon yangilik Instagramda onasini ishlatsin. Instagramimiz ruin bo'lib ketib qoldi. Shunga ozgina siqilib qolsam, e'tibor bermaysizlar, jigarlar. Yurak og'riyapti. O'zlaringda nima gap? Shirin ko'zlaringda nima gap? Primeni ukasiman. Nima degani u Primeni ukasiman jala? Basharingizga qo'tamiz. Primeni ham basharasiga qo'tamiz, sizni ham basharingizga qo'tamiz. U Aslam qaytdi-ku. U Aslam qaytdi-ku. Gap bo'lishi mumkin emas omaligi. Shu chatdagi hamma harib. Assalomu alaykum Aslanboy aka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat, Xudoga shukr, o'zi yaxshimisiz, jigarim? Aslan Filizani sevadi. Sizga umuman yaxshi gaplar yozmaysizlar mana shu chatda, umuman. Erangilgo, im not talking, im not talking. Salom. Va alaykum salom. Konkurs qiling. Konkurs qilamiz. Ye, Telegram qani, jigar? Так. Telegram'ingiz o'zgardi. Free Fire Sila, Zonic City. Qo'tag'im Free Fire Sila o'zi. YouTube'da anavi video, Instagramda anavi videoni ko'rib qolibman. Короче, PUBG'da eventda bunday moshinni tushirsam, bunday ballonlarim bunday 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 bo'lib chiqadi. Keyin unga ответ qilib Free Fire'chilar qo'yibdi. Onangni sizga moshin ana shunday tushyapti. Tip tekis tushyapti-da. Diq deb yerga urilyapti, yana bunday yurib ketyapti. И shuni ответ qilib skelet qo'yib yuborishgan. Shunchalik miyasi pastligidan Ha, ha, ha. tushunmaganda anaqani. Вызов-da? Videoni. Да. O'zi tushunmagan. Вызов qanaqa bo'lishini, долбоёб lar. Chust. Закреп qilib bo'larsa, bo'larsa nima? Bo'ladi. Har doimgidek o'zgarmagansan de ko't. Men qumri ko'tingizga sikib qo'ydim bir ikki marta. O'zgarmagansan deyapsiz. Qobillami? Qobil qaytgan, u jalla. Bizda haromi PUBG'ga. Задержка bormi, ha? Задержка bor, задержка miz 5 minut. Если shu задержка yo'q, просто gandonlar tushmasligi uchun aytib qo'yibman. Hozir jallab tushib Qobilda olaman desam, hammasi ruin qiladi пидарас ga o'xshab. Qani ovoz? Shetda ovoz. 15, 13 Pro yoki Max Pro. Ha, amkolaga puling tugadim, suv ichib o'tiribsan. Uni endi sizga e'tibor berishlaring qaranglar. Просто to'g'ri hayot anonsi biz. Otangga salom qani, benomus ko'ppak. Balabol stream yoqdi, like bos yiballar. Hozir bitta ideya kelib qoldi. Akaxon, qalaysiz, bormisiz? Endi Lebron degan bola salom bermoqchi, lekin 69 ming donat qilishi bilmadim jalo. 696 900 so'm donat qilganda yarashardi. Zo'rman, o'zing yaxshimisan, Lebron ukajonim? Qobilni ko'tiga sikay, bir Rustamov. Nima Qobil so'kyapsiz? Jigar, hozir nima qilaman bilasizmi? Прямой эфир yondirib Instagramdan olib kiraman. Voy бля. Tez bitta donat qilinglar. Chatim qani? Edit uchun editor eting yaxshi ko'rgan. Aslamoyga edit qiladigan hamma editorlarni yaxshi ko'raman. Instagram. Bunday qilib ko'rsatib o'tirsam bo'lmaydi bir-biriga bilan. Uni ustiga 2,5 mingta odam kirib ketdi. Yo'q, твою мать, 3200 odam kirdi. Короче, Instagramda прямой эфир yondirishimdan maqsad. Qaranglar, Instagramda onasi yo'q ekan, chunki meni hozir storiesim 150 ming odam ko'rardi. 10 ming, 15 mingga tushib qoldi. Bilmayman, qayerdandir ban bo'ldimi, nima bo'ldi yoki прямой эфир qilsam 20 sekundda 4 mingta odam kiryapti. Bu degani Instagramda onasi yo'q. Так что нахуй stories qo'ymasdan sizlarga прямой aytyapman, YouTube'da stream qilyapman, kiringlar нахуй mana. YouTube'da stream qilib o'tiribman, mana chatda odamlar yozyapti. Так что kiringlar. YouTube'ga kirasizlar, Aslon yozasizlar, 1 million 100 подписчики bor, o'sha yerga kirsalaring stream qilib yotibman. Bye bye, ciao baby, I love you so much. Пошел нахуй hammalaringga. Manada jigar 4200 ta odam kirdida прямой efirimga. Onangni sikay! Бля. Slam boy, Zonix din нахуй. Долбоёб. Ha Gandon, bugun nima qilasan streamingda? Hech balo qilmayman jigar. Stream просто va'da berganim uchun stream yondirdim. И плюс нахуй onangni sizga yoz. To'xtanglar, PUBG'da uni yondirib qo'yish esimdan chiqib ketdi. Hozir tez man o'chirib qo'yay. Не беспокоить. На нахуй bo'ldi, hech kim chaqirolmaydi endi bizani. Jonati qanday qiladi? Jonatani qanday qiladi? Yaxshi donatlamayapsizlar. Ha, kunta nima gap? Nima kutga chiqaryapsiz? Aslam Gandon, nima oldindan aytmading stream haqida? Yebanmisiz jigar? Aytdimi? Mana-da LeBron degan bolani taniysizmi, Muzab? Ha. Пидарас ni qarang, 69 ming donat qilib ketdi jala. Pas. 69 mingdan kuniga bir 100 ta top ekkandir hozir. Aziz siylading, Aziz qo'tag'imni o'ping. Va mana Instagramdan odamlarimiz keldi 2700 ta. Like'im haligacha 3000 tami yoki обновить qilmaganim uchun shunaqam. 4900 нахуй 5000 ta like emas. Qobil qaytgan. Qobilni ustiga minishimdan og'layapsizmi, 6000 ta like qo'ying. Donat звук ini o'chir, sikib yubordi. Donat звук ini o'chirishim uchun hozir kirishim kerak, kirib o'chirishim kerak, shuning uchun dah qo'yish. Turnir esdan chiqmasin ha. Vugi. Iye, turnir qanday esdan chiqadi 13-kuni. Lekin PUBG'ni basharasiga qo'tamiz. Zafar Bunyod Shohruh seksi deb bering. PUBG'ni basharasiga qo'tamiz. Muzab jigar admin qilib yuborishdi. Quyet qiling. Nezi qansinglar. От души. Qaytganini ko'rib. Ha, qaytganimni yo, bular menga oldin qo'ydira olmoqchi edi, anavi. Sizga aytib beruvdimmi qanaqa kontrakt tashlaganini? O'zbekiston nober streamslar Grinch keldi. Qoba, e, пошёл нахуй, basharingga o'taman. Kartangda qanchalar chiqadi? Kartamda 0. Mana hozir ko'rsataman sizga kartamda necha pul chiqishini. 1 milliondan ko'p bo'lsa, qo'tam uzib olaman taktigi bilan. Mana, jigar. 479 ming so'm pulim bor kartamda. Aslam suyla anonim to'g'ridan 100 ming so'm pulim ko'payib ketdi-ku. Damir kim bu? Da, Man bu. kim bu? Короче, PUBG, ha, odamlarga ham aytib beray, odamlarga ham по-любому qiziq bo'ladi. To'g'rimi, Muzabchi, nima dedi, jigar? Да. Короче, PUBG menga aytdi. PUBGga qaytsang dedi, san bilan ishlaymiz, kontrakt qilamiz, типа bizni qanaqa kontentimiz bo'lsa, o'shalarga qatnashsan, unda unda dedi. Ha, bo'pti dedim. Bo'ldi, давай qatnashaman dedim. E, anaqa qilaman dedim, ishlayman dedim. Keyin, короче, ishlayman degan vaqti PMNC bo'lib turuvdi. Old bilan PMNCga registratsiya qilganmiz, men ham o'ynashim kerak edi. Meni ham qo'shishgan rosterga. Keyin o'shanda oldin menga tashladi kontrakt. Давай dedi, bos dedi. Mart oyidan qilib ketaverasan dedi. Keyin men aytdim, yo'q dedim, martdan qilolmayman. Chunki men hozir тренировка qilib yotibman. Плюс man yerda PMNC bo'ladi dedim. Hozir o'yinimni yaxshiroq qilmasdan men hech qanaqasiga PUBG stream qilolmayman dedim. PUBG stream qilishim uchun men o'ynashni bilishim kerak dedim. Qo'lim o'rgangan bo'lishi kerak dedim. Чтобы odamlar нахуй kirib ko'rganda bir bot долбоёб ni ko'rmasinda, shu yerda Aslanboyni ko'rsin deb degandim. Yo'q, bo'ldi, mayli, qachon boshlaysan, boshlaysan, kontraktga qo'l qo'y degan. Kontraktda ichida shunaqa narsalar bor. Agar erda jalab 3 oy ichida bir bola хуйня narsalarni yozib tashlagan. Короче, u odam bolasi, to'g'ri odam bolasi unaqa kontraktga hech qachon qo'l qo'ymaydi. Qo'l qo'y, qo'l qo'y, qo'l qo'ydi. Keyin qarasam, erda, короче, bukmeker aralashsa, necha pul shtraf? 170 ming dollar shtrafmidi, shunaqa edi. Bukmeker qatnashsa 70 ming dollar shtraf. Undan tashqari 3 oylik kontrakt bo'lsa, 3 oy ish qilib bo'lgandan keyin pul tashlab beradi. Mana shunaqa qo'ygan narsalar edi. Keyin men yo'q dedim, keyinchalik qilamiz deb. Keyin bo'ldi. Mana PUBG ga qaytib PUBG o'ynayapman, давай ishlaymiz desam, yo'q deyishdi. Lekin jalab ana yerda onangizga подписчики даже 50 ming bo'lmagan odamlarga pul berib kontentlar qildirishadi, bir joylarga olib borishadi. Mana bu yerda PUBGni Free Fire, haqiqatdan Free ha, Fire'chilarga. Free Fire'chilarni bir Indoneziyami, onangizga Antaliyami bir joylarga olib borib kontentlarga aralashtiradi. Men qo'tamni qo'yganman, to'g'risi. Men boraman desam pulim yetadi, hamma narsam yetadi. Lekin mana bu yerda PUBG uchun harakat qilgan deb PUBGni ko'taraman degan o'zi unaqa дохуя streamer emas, 3-4 ta streamer bor. Lekin ularni hammasiga qo'tadi qo'yib yuborishgan. Qayerda bir мусор larga borib 400-500 dollar berishadi, mana shular bilan kontent qilib amini chiqarib yurishadi. Shuning uchun ham PUBG hech qachon o'smaydi. Shuning uchun ham PUBG ya'ni streamer bo'lib zo'r bo'lib ketsalar ham hech qachon o'ylamaydi sizlar PUBGdan man pul topaman, boshqa qilaman deb. Maksimum o'zlari qanaqadir reklamalar qilib, nimadirlar qilib pul topishlari mumkin. А так PUBG sizlarga нахуй bir tiyin pul bermaydi. Chunki мусор qayerda Free Fire'chilarga pul beraveradi. Так что нахуй o'ylamanglar. PUBGni maksimal qo'ysa ustida qilaman. YouTube kanalimga ban bersa, onangizga Twitchda kanal ochib bo'lsa ham qilaman. Twitchga aql yetmaydi PUBG. Mana shunaqa gaplar. Oldindan sizlarga aytib qo'yay. PUBG mana shunaqa. Yoki PUBG shunaqa. Yoki PUBGni anavi bizdagi marketingini olgan odamlar shunaqa. Qizi jalab tushunib bo'lmaydi hech qanaqasiga. Слишком хуёвый мув lar qilishadi, bir долбоёб lar bilan ishlashadi. Hozir men qo'lim bilan sanab bersam bo'ladi, nechta odam bilan kim bilan ishlashini. Men hammasini bilaman, necha qancha odam bilan ishlaydi, necha puldan beradi. Просто u odamlarga keyin minus bo'lib qolishi mumkin. Yoki PUBGni o'ziga minus bo'lishi mumkin, yoki jalab ustimdan yozib yuborishi mumkin. Shuning uchun aytolmayman. Aslan baribir nomerani. Rahmat, rahmat, ananing. Просто sizlar qanday aytsam bo'ladi? Sizlarga aytmasam bo'lmaydi bu narsani. Sizlar mani sizlar ko'targansizlar. Men bu narsani sizlarga по-любому aytishim kerak. Qanday bo'lgan, nima bo'lgan, qanaqa bo'lyapti. Так что Free Fire мусор emas, PUBG uchun Free Fire легенда. To'g'rimi, Muzab jigar? Mana bu yerda odamlar o'yinchiki Free Fire'da video qo'yadi, keyin uni PUBG o'ynaydiganlar Free Fire мусор, PUBG zo'r zo'r deydi, lekin ana yerda jalab PUBGni o'zi официально нахуй Free Fire'chini bir joyga olib ketib kontent снимать qiladi. Я в ахуе нахуй. Qobilni ami so'rab ol. Iye. Sunnatjon jigar, men uni ashla qilyapsiz. Layklarni bosamiz jigarlar, tez o'ynaymiz. Sizga 10 million layk qilaylik, 10 million laykdan keyin qilamiz. Nimadirda? Qobilni yoniga kiramiz. Men hali bir marta ham o'ynaganim yo'q, ataylab. O'zi kecha stream qilishim kerak edi. Просто kecha bitta ximik do'stim bor, zalda сука ximiya yurgan katta. 1 soatda tugatib uyga borib soat 8 da stream yondirishim kerak degandim. Yo'q, нахуй 2 soat, 2,5 soat Har xil narsa qildirdi jalab. Turda turda tez tez qilib ketsak ham bo'lar, lekin yo'q, qilamiz, qilamiz dedi. Qildirdi. Просто imchayim o'ylab o'tdim, nima так imchaylarim pizz kattarib ketganda uni OBSda ko'rinyapti. OBSda ko'rinmayapti. Yechinaymi? Ha, chat? Yechib ko'rsataymi? Bizlar jigar Qozog'istonda aslan bo'lmasa hozir o'zgarib ketganman. Ha, chat! Yozamiz, yivallar. Давайте, давайте selaring yechaman. Donat o'qi, har xuyla. Yo'q, sizga jigar yaxshi gap bo'lmadi, lekin xudoga zo'ramoz. Да, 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 qutag'im meyibsizlar. Bir avgustlarda bunday ko'rsatishim mumkin, ben o'shanda ham uyalib. Hozir mana uni yechsam ujalab alkashlanka o'xshaydi. Ana alkashlan qonni bor, imchayin uchi bor. Pivo fest. Fu naql jalab. Pivo kelgan Ana- bo'ladi polislar. Taras Shevchenkoda Pivo festdagi bolalarga o'xshab qo'yganman. Voy бля. Grinch bilan birga stream snipe qiynaymiz. Bo'ldi. Kinoni dislike. E. Yechimaganim uchun dislike bosmasalaring endi jigarlar. Sikivarlaring, donatlaringga qo'tam. Kut lobbiqi Qobilni cho'chag'i. To'xtab tur! Hali Qobilni ustiga chiqqanim yo'q. Qobilni ustiga chiqaylik, Qobilni minaylik нахуй. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tojikistondan muxlisingizman, Abdushu jigarim. Rahmat jigarim. Yusili lobbi, qanaqa Yusili lobbi? Долбоёб, Telegram kanallarda Yusili lobbi bo'ladi. Layklarni bosamiz, jigarlar, jigarlar, layklarni bosamiz. Basharingga qo'tamsanlar. Нахуй 10 mingta emas haligacha layk. Stream boshlanganiga 16 minut bo'lyapti. 16 mingta layk bo'lishi kerak, lekin sizlar qo'taqqa o'xshab 4700 ta odamni ichidan jalab bir 1000 ta ham layk, bir 1000 tasi layk bosgan, 3700 tasi layk bosmagan. Ha, basharingga qo'tamsanlar. Layk bossang hozir 10 mingta layk bo'ladi. PUBG нахуй seks ko'rish kerak. Seks ko'rardim, просто ban beradi. O'g'lim dadangga iPhone 7 Pro Max olib ber, qiynalib ketdi, Redmi telefon ishlataverib. Ha, adashdingizda jigar. Redmi emas dadam telefonda. Dadamni qo'lida. Alo aka, bugun tug'ilgan kunim edi. Tabriklab bering. Ismim Dilshod, iltimos. Dilshod. Og'zingizga ham qo'tam, o'zingizga ham qo'tam, tug'ilgan kuningizga ham qo'tam, tug'ilganingizga ham qo'tam deyishi mumkin, lekin Dilshodjon jigar, Abdushu tabriklayman, gazini bosing. 100 minglik anov bo'ldi, если shu tabrik bo'ldi. Kolaga pul yutmadim. Eskvarlaring yo'q pul нахуй kolaga. Asamim buzmanglar hozir Instagramda aktivimni nimaga sotib yuborganimni ko'rsatishim mumkin. Shuning uchun jim o'tiringlar. Ay. Hazillashaman-da jigarlar, sizlar bilan hazilkash bo'laman o'zi, e'tibor bermanglar gap so'zlarimga. Borsam mehmon qilasizmi akangni? Borsam mehmon qilasizmi akangni? Короче, web kameram o'tgan streamdan ozgina хуёвый, chunki to'g'rilanmadi, mana bu 1080 качество qo'yolmadim, 720 bo'lib qolgan. Плюс ozgina задержка si ham bor. Ha, nima gap? E, Ruzinga qo'ta bormikan streamga kirib olib? Turnir o'ynamaysanmi? Молодой талант. Qobil uchun qasos. Yo, Qobil uchun hozir Ye, нахуй 5600 bo'lib ketdi. Laykni bos, basharingga qo'tamsanlarni. 7100 voy sizga. Assalomu alaykum. Jonim, akam Qobil qaytdi. Aslam dadam deyapti nima? Nima? Assalomu alaykum jonim akam. Qobil qaytdi, Aslam dadam qani deyapti. Nima dey? Ha, bo'ldi, hozir kiraman. Aslam tog'a XBetdan chiqqan pulga donat qilib yubordim. Abdushu. Ey, rahmat jigar. Haromdan haromga tashlash kerak-da. Qayerdandir adashib, Bulldropdanmi, XBetdanmi, kazinodanmi pul yutib qo'ysalaring, hech qachon yeb ichib o'tirmanglar u narsani. Yoki u pulga manga o'xshab hazillashdim. Yoki uy ko'tarib yuborish kerak. Yoki donat qilib yuborish kerak. Yoki bilmadim, bir детдом ga berib yuborsang ham bo'lsa kerak, типа bir. Нормально bo'lib ketadi hayot. Ey hazilkash. Детдом xayriylar qilsa u yuvilib ketadi. Ha, O'zi yo'lib ishlatib ketadi. Bir ketadi. bir birda mana haromdan pul keldi, типа 1-0 yutqizyapsiz hayotda. O'sha pulni yuson qo'yardingiz, 1-1 bo'lib qoldi. Yana noldan boshlanadi hammasi. Minma grijam bor. E, qo'tag'im yeyibsan, Qobil ustingga chiqib sikaman hozir. Ona endi sizga aylantirib yuraman ves erangildi. Aslan Behruzga deb bering, Behruzga deb bering, Behruzga deb bering. Kecha sansiz abuni tug'ilgan kuni чётки bo'ldi. Abyuzerda basharasiga qo'tam. Biroz chaqirmadi mani. Aslan bugun mani akam PUBG akkauntini chopib ketishdi. Nima qilsak bo'ladi? Просто uyda o'tirib, ana Akangizga Yer qarab, chopsam. Aka, toza мусор bolasida, basharangizga qo'tam, akkauntingiz choptirdingiz, ustidan kulishingiz mumkin maksimum. Undan boshqa hech bola qilolmaysiz agar choptirgan bo'lsa. Нереальный лох bola ekan. Aslam aka, qachon amyalagani boramiz? E. Yaxshi gap bo'lmadi lekin. Donatga yangan u xursand bo'lib o'qisam jala xohlagan narsasini yozyapti. Kecha Kardinal 1 million bo'ldi, bormadingiz. Kardinali birinchi 1 millionda borganman. Endi odam har doim 1 million bo'lsa boravermayman-ku. Borgan-ku man birinchisida. Asadbek deb bering. Man sizlarga savolda, mana qaranglar hozir. Mana bu yerda Asadbek deb bering, Hoshim deb bering, Tisha deb bering, Kut deb bering debsizlar. Mana Asadbek dedim. Nima o'zgaradi yoki nima ko'r. Oy, бля. Asadbek dedi Aslam. Oy oy deb o'tirasizlar. Nima qilasizlar, ha? Aytinglar menga. Нахуй kerak sizlarga Asadbek deb berishim, tabriklab berishim. Aytmading-ku, aktivingni qatga berib yubording, мозги? Короче, bitta Grinch degan qo'tabosh. Menga пробный reels qo'yindi. Пробный reels qo'ydim. Keyin u просмотр 300 ming bo'ldi. Просмотр 300 ming bo'lgandan keyin пробный dan chiqardim. Главный lentaga o'tdi. Keyin uni storiesimga repost qildim. Keyin storiesimga repost qildimda, bir 4-5 soatdan keyin uni удалить qilardim. Keyin qarabmanki, stories 10x anonga tushib ketgan. Orqaga tushib ketgan aktivi. 150 ming ko'radigan bo'lsa, mana hozir 1,5 soatmi, 2 soatda 15 ming ko'rdi. Bu degani GG нахуй. Sho'x gey deb bering akam. Voy sizga yana shu kimlardir gey deb bering dedi. Bray! Qanchaga минет qilasiz? Jigar tashoringchi. O'zi uni o'zimni tutishim o'zgarsa, o'sha vaqtda yetib keldi degan. Блядь, gapirsam ana burnimdan mishiriq turibdi, bilmayman nimadir bo'lib yotdi. Okey, donat qildim, rahmat deyim, deyim deb rangingizga sizga. 3 ta x rahmat. 3 ta x mi o'zi? Nechta x? 9 ta x mi? Sayfulloh sizlar deb bering. Ay, бля. Gap ta'sir qiladimi o'zi sizlarga? Dautra qancha aslam? Dautrami? Dautra har xil akkauntlarimiz bor. 250 ming, 500 ming, 1 million, любой sizga yoqqani. Chiqib akkaunt suratlarim Dautra. Aka, bugun mani tug'ilgan kunim, ismim Anvar, tabriklang. Voy sizga, uf, uni endi Akbar basharingga qo'tamsan Akbarni. Basharaginingga qo'tam. Ping pong, dusrechim salom. Iye. Toycha donat qilma, hozir tojini ko'chaga surib tashlashadi mani. Abu gey deb bering kallangga qo'ta, kallangga qo'ta, qo'tam. Nima, kimdirlarni nima unaqa deng, bunaqa deng, unday qiling, bunday qiling deb yozaverasizlar. Kardinal 2 million bo'lganda chaqiraman dedi. Lekin chaqirmadi. Voy! Salom alaykum, qalaysiz aka? Legend Azizdan ajoyib donat. Rahmat, rahmat, rahmat. Zo'rman, alhamdulillah, mashalloh, inshaalloh hammasi zo'rmanda. O'zingiz qalaysiz uka? Aka, oxirgi marta qachon dir urdingiz? Sardor gangli. Sizga мусор ni qarang. E, mana мусор ni qarang, necha pul donat qildi. Basharingga qo'tdan, uf. Sardor donat qilmang нахуй, iltimos. 5000 5000 ga hayb qilmoqchi hozir. Shansi bormi 5000, shansi bormi hozir 5000 ga nimadir reklama qilib yuborgan? O'zi emas u. Satori 202. E, chatingizdagi, e, nima gaplar aslam tinchu? Nima bu jalab 2 dollarlik nima bu? Chatda, chatga donat qilib yubordingizmi? Aslam yuzidan tez yuz server yozib bo'lsa kerak. Shunaqa lekin aslam yuzidan tezi bo'lsa qo'tag'imni uzib tashladim mana joyida. Faqat iltimos adminlarim подавать qilmasin, qo'tag'ni kesishga to'g'ri kelmasin. Aslan men kecha massaj kelmadingiz, o'tgan kungi massaj pulini berib keting. Ay, qo'tag'imni yebsiz. Gapi to'g'risida siz ketdingiz, bugundan ketdim. Siz keldingiz, qizi qiziq bo'lib qoldi. Так что UZB PUBG aktivi sizni qo'lingizda, bosish kerak, kallangga qo'tam. E. Sizga yaxshi, yaxshi fikr bildirib oxirida so'kib yubordim. Meni oldi jigar. Salla yebammi salla? E, 7800 ta odam ko'ryapti. Laykim 10 mingta emas haligacha. Yo'q! Bos laykni basharingga qo'tam sallani. Sochim ham o'sayapti-da, sochim ham Prime'ga qaytibdi, o'zim ham PUBG'ga qaytdim. Bilay, pulim ham ko'payib ketsa bilmadim. Aslan bu Prime'ga aylanmasam kerak. Aslam aka fanatizmi aka. Aka flex zo'r deb bering fanatizmi. Mana hozir Azdan donat bo'ldi. Aslam yuzidan donat bo'ldi, lekin bizning yana bir hamkorimizdan nimagadir bir 5 millionmi donat bo'lmayapti-da, что-то, блядь. Shu kutyapman nimagadir, блядь. Sababi nimaga ekan sababi? Nimaga yana Sotimiz bo'yicha pul yo'q. O'g'lim ko'tmisan, unaqa yomon bola bo'lma. Olib ber kartamda 400 ming bo'lsa ham tasha o'g'lim. Qizcham tojikda o'zbekcha yozsam so'kyapti. Iye. Yarim soat bo'ldi PUBG o'yna, am. 24 minut bo'ldi, qo'tamayapsan. Laykni bos, basharingga qo'tamsanlarni. PUBG yoshlarni o'yini-yu, ahaha, sizlar o'ynab o'tiraveringlar, ahaha deb hazil. Nima? Hazillashaman aslanmi ami? E. Nima? Nima? Hamma donat qilib oxirida man so'kaveryapti. Nimaga unaqa? Uni sizga boshqalarda bunday mehr bilan assalomu alaykum akajon. Ha, aziz, tuzumisiz? Onangni muzabbot. U по факту нахуй. Aslam yuzim mana 444 ming donat qilyapti mana. Qaysidir klientni uxlatib yuborgan hozir. Qaysidir klient so'ragan, aka, 3850 so'm nechi pul bo'ladi desa, jigar degan, 444 ming so'm degan, bizni donat ссылка menga mana shu yerga o'tkazib qo'ying degan, mana shu yozuvlar bilan degan. Uni o'tkazgan bo'ldi, shu bilan скам нахуй servis. Hazillashyapman, hammasi hazil, jigarlar. Aslam yuzi haqiqatdan nom beradigan. Xohlasalaring hozir kiringlarda, просто yozib ko'ringlar, нереально tez ishlaydi deb umid qilaman. Ha. Cho'pmaydi, главный si, deb ham umid qilaman. Kardayizda qancha bo'ldi? Yepammisizlar? Mana hozir sizlar menga donat qilyapsizlar. Yo'q, akalar. Bu donat Aslamoyni kartasiga tushadi deb o'ylamanglar. Bu donatning hammasi yetimxonalarga, qariya uyiga avtomatik tarzda o'tib ketadi, jigarlar. Xohlasalaring, mana men sizlarga proof qilib ko'rsataman. Streamni boshida kartamni ko'rsatgandim, stream boshida ham shuncha pulim bor edi. Haligacha shuncha. Jannatga tushmoqchimisiz? Donat qiling. Ay! Так, Aslam. Hozir to'xtanglar-da. Hozir men bitta narsa qilmoqchiman. Hozir bizni nechta odam ko'ryapti? 7893 ta odam. Qaranglar, 7893 ta odam ko'ryapti ekan. Ha, endi 5000 so'mni ko'paytiramiz 7893 ta odamga. Ha? Yo, uni sizga nima summa chiqib ketdi, jigar? 39 million chiqib ketdi-yu. O'la. Abu Sirni tug'ilgan kuniga men bilan men deb bering. Jigarlar, donat qilamiz tez нахуй. 40 million pulni ichamizda, bo'ldi, shu bilan yana bir yil stream yo'q. Santo siyla deb bering. Santo og'zingga qo'tam. Mana endi kimdir siyla deb bering desa, faqat so'kib berishi mumkin. Qobilga salom ayt, Qobilni ham og'ziga qo'tam. Assalomu alaykum aka, ortiq kod deb bering. O'rtada basharasiga qo'tam. Sayfulloh siyla deb, uf, bilaman, o'tdim ne bir piq degan bola stream boshlagandan beri yozyapti. Sayfulloh siyla deb bering deb. Neyzixon. Nima Neyzixon yozyapsizlar, qo'yinglar, o'zi jonimga tegib ketgan, unga tergovchini yoniga borib kelaverib, borib kelaverib. Блядь! Shuni ish tugagandan keyin aytib berasan, типа hammasi tugab ketgandan keyin aytib beraverasan bemalol degandi. Martdami tugadi, shu bilan stream qilmadim, aytolmadim jalab. Qiziqmi sizlarga? Общий keyin nima bo'lgan? Neyzixon mani ustimdan yozib yuborgandi. Men Toshkentga har 3 kunda borib kelardim. Jizzaxdan Toshkentga qatnardim tergovchini yoniga. Assalomu alaykum Aslam aka, men sizni sevaman, men siz meni siking ah ah. E. Ayt, ayt, ayt. Aytib berishim mumkin, просто hozir aytib bersam sizga yana vaqtim ketib chaqirib qolishsa, vaqt buyunamiga sizga. Aslam gandonga donat qilgan kod. Zodix, og'zingga o'tamsan. Geysan нахуй jalab. Mana Jasur, если что, bu trener. Mana shu bola donat qilyapti o'zi 100 talik. Spor o'ynayman. Sayt deb bering. Maqsud legenda deb bering. Sizni oilaviy kuzatyapmiz. Durbek Saman ushlab olsam sikaman. E. Necha qofiyali? Sizni oilaviy kuzatyapmiz. Durbek Saman ushlab olsam sikaman. Harom pullarni ayamanglar gandonlar, siktirib olgan pulinglarni. Hayotda boshqacha gap, streamda boshqacha gap bo'lib qoldi-yu. Legend Aziz Aslan baribir nomerading. Hozir ana Luke keladi. Luke donat qiladi hozir 666 mingmi qanchadir. Donatlar bo'yicha anavi ketyapti hozir. Urush ketyapti. Hozir to'xtanglar, Aquaman mana men gaplashgan bola menga donat qildi, boshqacha gap bo'lib qoldi. Nima boshqacha gap bo'lib qolibdi? Men chatimni ochib hammasini ko'rsatib ham berishim mumkin. Yo'q, kontraktda unaqa bo'lmagan desangiz, men qo'tag'imni uzib kuchliga yedirib yuboraman. Xuddi men aytayotgandek narsa bo'lgan. Kontraktda boshqa narsa, lekin siz menga o'sha kuni bir 5 martami 6 marta iltimos qo'l qo'yib yuboring. Streamda apreldan boshlanasiz degansiz, agar men qo'l qo'yganimda уже давно onamnikiga kirib ketgan bo'lardim. Agar yo'q, qo'rqmayapman desangiz, hozir переписка mni ochaman, o'sha kontrakt tashlab berasiz, siz bilan birga streamda mana shu yerda ko'rsatamiz, siz Discordga kirasiz, agar давай desangiz. Man любой chasiga aqlim yetadi. И по факту нахуй Free Fire'chilar bilan kontent qilib yuribsizlar. Bu уже onangizga уровень emas, bu eng низкий уровень, eng мусор уровень desa ham bo'laveradi. To'g'risi, PUBG'ni O'zbekistonda yana unaqasi, типа marketing eng мусор desa ham, aziz pulim qolmadi, donat qilmayman boshqa. Iye. По факту lekin bo'ldi mana hozir streamda o'zi 3 ta odamni scam qilyapti. 200 333 mingga, 444 mingga, keyin 666 mingga. 3 ta odam уже aldandi. Nima 12 mingta bo'lib ketdi. Накрут ko'rdi, ko't bo'ling накрут ko'rdi. Man 7 mingdan keyin накрут ko'ryapti. Yo 7 mingdan keyin yo 5 mingdan keyin nima накрут ko'radi bular? Basharingga o'tamiz. Ya, lekin hozir bu yerda siz aytgan narsa hech qanaqa xato emas, chunki kontrakt faqat u misol sizga berilgan kontrakt emas, e-sportchilarga ham, turnir o'ynaydiganlarga ham mumkin emasda. Shu Yo, bookmakersga. Streamdan qarang mana. Ha, mana streamdan keyin deyapsiz. Kiring mana odamlarning yonida по факту gaplashamiz. Kimlar bilan ishlaysiz? Kimlarga necha pul berasizlar? И manga kontrakt qanaqa tashalgan? Man yomon narsa gapirayotganim yo'q. Man bilaman, 100% manga qolganlarga berilayotgan puldan 2x, 3x ko'p berilardi. Lekin u kontraktda ichidagi narsa ko't bo'lay, agar нахуй hozir mana bu yerga streamga нормальный odamni olib kirib, mana bu kontrakt to'g'rimi desa, хует qilib. Siz menga bir oyda pul beriladi degansiz, lekin erda 3 oylik kontraktni ishi tugagandan keyin pul beriladi deyilgan. U degani jalab 3 oy sikilib ishlaysan, и o'shanda ham yozilgan narsani qarangda, Muzob. Agar bitta xato ketib qolsa, amini yedin deb yozilgan. Типа mana shunaqa joy bor. Bitta xato ketib qoldi, pul berilmaydi. Pizza нахуй 3 oy man qilyapman, 3 oyda oxirgi oylarda qanaqadir muammo chiqib qoldi. Bam нахуй, anavi qilib yuborishdi. Scam qilib yuborishdi. Streamdan keyin emas, hozir kirsangiz gaplashaman. И men sizga o'tgan kuni yozdim. 2 kunmi, 3 kun oldin. Nima bo'ldi, ishlaymiz desam, yo'q, уже ishlamaydi, undan bunday deyapsiz. Aslan yuzing nomer eding 100%. Agar давай etsangiz, streamga mana shu yerdan hozir men sizga ссылка tashlab beraman, o'sha yerga kirasiz, ikkovimiz gaplashamiz. Lekin по факту мусор ishlaydi. Men boshqa sizlar bilan ishlolmaydigan odamlarni ham olib kirib, доказать ham qilib berishim mumkin. Sizlar ishlaydigan odamlarning aktivi bir 500 milliard marta yaxshi. Aslam legenda. Ha, soska yana 10 mingta like deyapsanmi? Bosinglar, 10 mingtaga chiqarib qo'yinglar, buyunamiga sizga. Aka, men ham Jizzaxlikman, yaqinda streamingizda boraman, jigar. Go omad. Rahmat jigar, addu shu yaxshi ko'raman. Qanjiq PUBG o'ynab 1 soat bo'ldi stream yoqganinga. 1 soat bo'lmadi, ko'na qo'y so'z qilmanglar, 32 minut bo'ldi-ku endigina. To'lov haqida ham ham landa aytganman bu. Блядь, o'tib ketib qoldi. Qo'yaman degansiz, har bitta kontrakt detalni maxfiy hisoblanadi. Qo'l qo'yaman degansiz. Mana ko'ryapsizmi? Уже maxfiy bir bolalar deyapsiz. Man любой joyda keltirib доказать ham qilib berishim mumkin. Kontraktda mana shunaqa gap bo'lganini. Muzaff sizga ham aytib beruvdim-yu, aytmaganmidim? Ha, aytuvdingiz, aytuvdingiz. Aytuvdim-ku, to'g'rimi? Kontraktda mana bunaqa, mana bunaqa yozib qo'ygan ekan deb. Onangizga qulchilikka olinganga o'xshaydi. Titangil zarar maka qanday zarar bo'ladi? Qo'toq turdiradigan narsa zarar bo'ladimi? Sizni aktivingiz yomon deyotganim yo'q, siz zo'rsiz. Man ham bu narsada hech сомневаться qilmayman. Cho'za donat bo'ldi bu. Aslam trans 1 soat qancha? 1 soat nechi puldi? Jigar akkauntlari 95 so'm. Aslam boy rentga kirasizlar, любой turdagi akkaunt olasizlar mana hozir joyda. Salom Qodirsan, Mog'orsan, Qutvacha. Rentimizga kirasizlar. Yoy! Aziz bay Aslanboy aks savdodan nomer 1. Ay, 1 milliard. Aslam, sani xudo haqqi 5,5 yildan beri kuzataman. Bitta bo'lsa ham o'ylamadim. Jigarimizni yaxshi ko'raman. Ha, mayli, men ham keltirib berishim mumkin. Любой katta kompaniya bilan ishlasangiz shunaqa bilmadim. Yoki men kompaniya bilan ishlamaganim uchun долбоёб mi? Qizi, men to'g'risi bilmayman. Yoki PUBG долбоёб yoki men долбоёб. Ikkita variantimiz bor. Lekin men более ana bunday склонен man PUBG долбоёб ligiga. Okey, PUBG Okey, PUBG to'g'ri sizga faqat Free Fire bilan Zufar Max bilan bo'lib qolgan. Men bilmayman u bolani nomi Zufar Max. Блядь! Сука! Hasan Pakkeshdik. Odam bilan ishlaydi. Ay. Bu hayot Seni menga berdi. Senga qo'shib qo'shib. Man bu narsadan nolikkanim yo'q, akam, man noto'g'ri tushunmang. Man просто odamlarga aytib tushuntirib beryapman. Siz mana bu yerda provokatsion anavi qildingiz, donat qildingiz. Типа Telegramda boshqacha bo'lib qoldi, boshqa bu yerda boshqa. Man hech qaysilaringga adovatim yo'q. Man sizga ham adovatim yo'q. Qanday bo'lsa shunday aytdim. Menga нахуй kerak emas. Undan oldin ham bunaqa narsalar bo'lgan. Undan oldin ham. Man 22, 23, 24 uni hozirgacha, haligacha aktiv eng zo'r bo'lsa ham, menga PUBG biror marta masalan mana bunaqa kontrakt, давай san aytganing bo'yicha bo'ladi deb ishlamagan. Jalab titul bermagan menga даже, хует qillar titul bermagan. Titul- Qo'shilganlarga beradi-da. Qanaqadir ishoning. Abdulaziz akam ham chiqib ketgan o'sha gruppadan. Мусор, мусор 50 mingta, mandan подписчик ham 20 mingta bolalarda tituli bor. Ha. Хует qiling. Ha, shunaqa Sen aytyapman. gapirsang, san kontent maker emassan deyapti. Shunaqa. Yo, PUBG'da, PUBG'dachi o'zi ana simpatiya degan narsa bo'lmasligi kerak-da. Bunday zo'rmi? Qarayapti, по факту нахуй aktiv zo'rmi bo'ldi, shu bilan ishlash kerak. Biznikilar bilmayman нахуй. Ana kimni yaxshi ko'rsa, kim ko'ziga yaxshi ko'rinsa, kim kuchiga o'xshab, mana bunday qilsa, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi deb qilsa, o'shanga berishadimi qizi нахуй bilmayman. Aslan birga o'ynaylik, jalab 5 yildan beri o'ynalmayman siz bilan. O'ynaymiz, jigarim. Ey, nima qilyapti Aziz bilan Aslam yuchi muncha дохуя donat qilyapti. Yo, бля. Сука. Undan ko'ra kartamga Bo'lsa tashlanglar, bu hammasi ehsonga ketadi-yu. Kartamga tashlab qo'ymaysizlar bundan ko'ra. Sanga ham berma, bermadingmi? Ikkita miyasi yo'qlar jang Ikkita qilmoqda, miyasi YouTube'da. yo'qlar ehson qilib yotibdi. Undan ko'ra, aka karta beringni o'zimga tashlab qo'ysanglar bo'lmaydimi? Ya, lekin по факту Aslam Yusuf bilan Aziz akkaunt savdo реально nima beradi. Kut bo'lay bir Azizdan хотя бы 100 dollarga bo'lsa ham akkaunt topib ko'ringlar, ko'rasizlar. Umrlari ham oxirigacha garant beradi. Jigarim rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Iye, nima? Jigarim rahmat, Alloh rozi bo'lsin, rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Aslam yaxshimisiz? Nima men haqimda gapiryapsiz? Sizga nima qildim men? Pastda kelishdi. Yugurib kelyapti-yu. Yuguryapti-yu. Men hali hech kimni gapirganim yo'q. Men hech kimni gapirganim yo'q-ku. Nimaga mani bu yerga kelib Ay, provokatsiya gapirish kerak. qilasizlar? Блядь! Asam buzmanglar, yomon qilaman hozir. Asam buzmanglar. To'g'risi, men boricha aytdim. Men hech kimni yomon gapirganim yo'q men. Просто boricha Ay. aytdim. Shuning uchun iltimos, donat qilib, provokatsiya qilmanglar, onalaringni amiga tiqib qo'yaman. Серьезно нахуй. Aslam Hayp ko't anime хочу. ko'rasanmi? Shu qaysi? Хайп, хайп хочу. Хочу рек, хочу TikTok нахуй, karta tasha. Yo'q, karta tashlayman, lekin mayli o'zingda turaversin pullaring. O'zi дохуя qilib. Donat qilib qo'yaver, undan ko'ra ehsonni oxirigacha qilib qo'yaver. Shuning yozib o'tirmanglar. Men hech kimga hech balo deganim yo'q. Gapirmanglar, umuman og'zimni ochmanglar. Kunvar shansim juda ham baland. Energy Clan comeback qildir. Iye. Energy Clan'ni bitta основатель брат imiz Bahoka kargo klini bor. Diyoraga trener bo'lib ketgan. Qanday comeback qiladi, jigar? Нахуй 5 ga 1 kam qolsan, yiban donatni bitta o'qi. Faskot begi Farruh sukkan. Ey. 5 mingni ichida maksimal hamma jo'ralarni qo'ysa chiqardi, jigarim. 5 ming donat qildi, hamma jo'rasini qo'ysa chiqardi. Nima обновиться qilmayapman bu yiban YouTube. Kibr. Нахуй kim nima qildim hozir men kibrlik qilib? Hech balo qilganim yo'q-ku. Boburbek Aslamni bir Aslam qo'ta qo'ttaq gandon. Ey. To'g'ri, to'g'ri donat qilinglar, okalar jala. Bormi mana Aslam yuzi bilan Aziz akam savdo bilan tirashadigan, beli baquvvat, belida anonsi bor, nimadir kuchi Golsli bor donatlar odamlar. qilishmayapti, golsli. Ey, mana shu 5 ming tashlagandan ko'ra qaranglar, mana ikkita 2 marta, 3 martalab 5 mingdan tashlabsizlar. Undan ko'ra 10 ming tashlanglar-da, голосовой donat qilinglar. Nimadir gaplaring bo'lsa gapiringlar, keyin men o'sha gapga javob beraman. Yo'q, sizlar долбоёб sizlar. 5 mingdan bittasi anonim bo'lib yozmay donat qilyapti. Undan ko'ra yozib, голосовой yozib, akajonim, nimadir nimadir deb donat qilsalaring bo'lmaydimi? Chiroyli Sikasizlarmi? savollar beringlar. Ha, pulni behuda ketkazib. Yo, og'zingga qo'tam sanlarni. Qobil o'yna, o'ynayman hozir basharingga qo'tam, qobil demay tur. Aslanboy am. Ey, rahmat jigar от души. Бля, веб kameram слишком 2 3 Нормально. Ой, Kimni ami Rizxonda ami. Ey. Uf. Donat qilib suv ketdilar mana. Yana donat bo'libdi. PUBG o'ynasang o'yna, bo'lmasa chiqamiz hammasida. Qo'tarmaysan, hozir o'ynayman. 10 mingta like bo'lsa 9900 like bo'lib turibdi. O'ynaymiz mana shu ебаный qobilni jalab. Stream sniper tushsa, mana streamga kirib, hozir men bilan bir vaqtda boshlagandi. Tasavvur qilinglar mana, men bilan bir vaqtda boshlayapsizlar и yotibsizlar, domda bo'lsalaring, qo'shni xonada buf qilyapti. Deb borib qarasalaring, nima bo'libdi degansalaring, onalaring portlab ketdi. Shuning uchun stream snipe qilmanglar, jigarlarim. Нахуй kerak sizlarga? Keyin Husayn Bolt yugurib keldi birpasda. Nima gap? Aslam, nima deb gapiryapsiz? Asaboy! Tuzukmisiz? O'z o'ziga gapirdi, olsa gap. Nima bo'lyapti? E, uka, aktivingni ham ko'tingga tiq, sal ko'tarib olib, katta gapiryapsiz. Aktivingni ham ko'tingga tiq, sal ko'tarib olib, katta gapiryapsiz. Nima? Bu уже akom emas, ko'tman agar boshqa odamdan donat qilyapti o'ziga o'zi. Isa, isa. Juda Urush ko'raylik deyapti. Ay, xuyovidan, ha. necha? Aslam UC admini loh, man o'tgan safar bitta. E, onangni siskay. RPga uxlatgan edim, так что UC olavering. Iye. Ha, man Aslam UC qo'shib qilamsan, Aslam UC loh debdi наоборот. Mana qarang, Aslam UC admini loh, man o'tgan safar bitta RPga uxlatgan edim. Aslam, o'ynaylik birga. Да, да, да. Bitta gap. Tashudi. Bitta gapiring qan. E. Donat qilayotgan odamni nomi bitta gapiring qan. Donat, donatdagi gap ham bitta gapiring qan. Как это понять, нахуй? Oka, siz necha yildan beri ko'raman, atak sizga o'xshaganini hali ko'rmadim, jalla. Hozir. Qani. Oka, sizni necha yildan beri ko'raman, atak sizga o'xshaganini hali ko'rmadim, hali tug'ilmagan manimcha, oka, streamga ay oshirib yubordingiz, lekin tug'ilmagan deb, jigar. Mandan zo'r o'ynayotganlar bor, просто stream qilan, stream qilmaydi ular. Qobil Xorazmdan salom. E. Qobil Xorazmdan salom. Как это понять, нахуй? Max, iye, yaxshi gap bo'lmayapti lekin. Umuman unaqa donat qilmaydi lekin. Ikkovi urushib ketdimi? Между собой, jigar? Aslam, qattasan, Neyzixonni eri. Uyda. Stream snipe go! KS2 qayt, o'g'lim. Bo'ldi. Mana shu streamimizda Aslam qattasan, xotining. Mana shu streamimizda 20 mingta like bo'lsa, mana hozir onlayn tarzda CS:GO ga kirib qo'ydik. Xudo haqqi, CS:GO kompyuterimda yo'q, удалить qilib yuborganman. Muzabchi jigarim bilan. Shunday skinlarni oldi sotdi qilganmiz, CS:GO удалить qilib yuborganmiz. Друзьям da Putin degan odam bor ekan. Skin nos chakkim kelyapti. Chat, nos chakadiganlar bormi? Nos chakadiganlar 10 mingdan donat qilib yuborsin. Gapingga javob ber, 10 ga bo'ldi, bo'ldi like. Hozir, iye, savol beryapman. Bormi nos chakadigan beli baquvvatlar? Bor, bor, Bor. Bor. Voski, voski. Bir chakib ko'raymi yana nos? Muzab chakib ko'rganmiz umringizda? Yo, yo. Lekin man дохуя bolalarni eshitganman, типа birinchi marta chakkanimda anavi bo'lib qolgan deb, типа osilib lanj bo'lib qolganman degan. Mayli, ana nari borsin. 100 ming like, nos chakib qo'ydik mana onlayn tarzda. Aslam am, rahmat, rahmat. PUBG o'ynama, miyani zaharlaydi. Zaharlaydi. 100%. 100%. Usmat, Usmat nosini bilgan biladi. Super vodi. Trenerim super vodi chakadi jalamda, idishchada super vodi deb yozilgan. Jonim, siz yagonasiz. E, rahmat, rahmat, Ali, rahmat. O, buyuk shaman chichivormen. E, nima degani u? Surxondaryodan salom, aka. Va alaykum salom. Давай nos chek. Nos chek 100. Nima degani u? 100 ming. PUBG IDni ayt. PUBG IDim yo'qda, jigar, qobil, qobil. Hozir kiramiz. N1 rent. E. Qani buni dalish davomi? Habib Hamraqulov. Ha, голосовой donatmi? Streamga omad, aka. Ana, bo'lar ekan. E, mana. E, shuncha odam donat qildi, shuncha odamning ichida mana chiqdi-ku bittasi. Familiyasini Streamga o'qib oling, familiya. Streamga omad, aka, Hamraqulov, jigar, addushi yurakdasiz, e. Umrimda birinchi marta bunaqa donat. 10 ming so'm donat голосовой bilan streamga omad, aka. Addushi. Aka, men sizga hech nima demadim, orqadan. Ya, bu o'zi emas, u darajada Ha, долбоёб o'zi. Bo'lmasa kerak. Nos chakkaningda nos chakadiganlar shu yerdamisizlar. Aslam skilligan hozir. Uf. Man aytdim-ku, jigar, yo 5 mingda, yo 7 mingda нагрузка ko'rdim-ku, пидарас, нахуй, нагрузка nga o'tam. Slam boy! Gronza. Ey, mana yana bitta подписчик imiz. O, Grozno. Yozib donat qilishma, akamni og'zi og'rib ketdi, hammani gapini o'qiyverib. Uf, akamni og'zi kerak menga. E, yaxshi gap bo'lmadi lekin oxirida. Umuman yaxshi gap bo'lmadi. Akamni og'zi kerak menga degan. Maqtadim deb o'ylagandim. Siktiraman, sikasman, aslam rakim turib beraman. Rayhonbek. E, unaqa donat qilmanglar. Aslam Bodir ber, ayang bilan dadangga yaxshi ko'r. Блядь! Сука, qo'rqib ketibman нахуй. Ayadan suv kelibdimi deb. Aslan Bodir ber, ayang bilan dadangni yaxshi ko'rsan. PUBGdan kutibman, Aslam o'ynaylik. E, Aslam degan bola PUBGda kutyapman deb yozyapti. Kutyapman. Kutyapman. Kasterchak. E, bu mana yana bitta Sanjarbek ha. Aslamboy, qalaysiz aka? Charchamayapsizmi? Ishlar yaxshimi? Bo'lyaptimi? Alhamdulillah. Ketyaptimi? Alhamdulillah, hammasi zo'r. Jizzaxni qayerdansiz? E. Sir bo'lmasa agar. Nima unaqa qizlarga donat qilganda donat qilyapti? Nima? Man jalabmasku, man nima unaqa? Yaxshi, yaxshi qiz, tuzukmisiz, sog' salomat. Nomeringizni bera Xatlarda turadi, nomeringizni bera olasizmi? Yaxshi qiz. Yo, yo, yo. Asal, Jizzax qayerdansiz? Sovchi Jizzax jo'natib- qatdansiz, sovchi jo'natib qo'yinglu bir asal. Usmat Nozir endi. Aslam Noschek degan. Ha, qani bormi bunday tikib beradigan? Nima gap akam? Muhabbat tinchu. Uka jonisi. Aslam teshik kulcha. E, umuman yaxshi gap bo'lmadi degan. Teshik kulcha deb umuman yaxshi gap bo'lmadi. Adam etdi, modir berar ekansan. Bo'ldi jigar. Xotinim qizi qiz chiqmadi, qattasan Aslam ko'ting. E. Aka fanatizmi Abdulboriy ko't deb Yeyib, bo'riyani aytyaptimi? Borak o't deb qo'ysam bo'lmaydi buni o'rniga. Birdan keyin ikki keladi. E. Birdan keyin по-любому ikki keladi. PUBG kiramizmi? Qobilni ustiga chiqamizmi jigarlar? Chat! E, to'taq 10 ming like bo'ldi, qobilingga ske deb yozyapti. Abuzer bilan sevgilar rostmi? Rost, rost, rost. 11 kdan keyin Turkiya. Qanjiq to'y qachon? E, ha mana shunday har kun donat qilib tursalar nega? Jigar nima dedingiz? Inshaalloh bir oydan keyin qo'ramiz. Editor Tikxirov ni bir deb debergandon. Tohirov qo'tag'imni surka. YouTube ban yebdi. E, bo'lmagan narsa. Aslanboy legend YouTube ban yebdi. Nimalar yozyapti? YouTube ban yebdi deb. Oy. Mana shu bola o'zi bo'lganligi shansi bormi hozir? Mana donat qilgan bola o'zi gapirganmi yoki videodan qo'yib berganmi? Chat. Что-то videodan qo'yayotganga o'xshamayapti-da, что-то Aslanboyni anonsi. Edit uchun Qobilni so'kdingiz. E, edit uchun Qobilni so'k, aka понятно. Bu mana yana bitta donat. Shush. Aslam siyla qolgani magilla. Sur нахуй, gandon, strimni yo'q нахуй. E. Ski. Endi xursand bo'lib turdim. Yana oxirida kutilmagan zarba qoryapti bular. Zufar Max o'zi emas, ski bolalari kelib donat qilyapti ski. Да да да, shunaqa aka. Ana Aslan paxta. Короче, kecha Azizdan akkaunt oldik. Короче, akkauntlar пиздец arzon o'ynadik. Keyin akang donat qilgisi kelib qoldi-yu. Azizni akkaunti zo'r ekanda deydi. Donat qilgimiz kelib qolib turib, qarasam Aslan bu UC turibdi. Aslan bu UCdan ham UCda oldik, bunaqa arzon UC boshqa bo'lmaydi deb turib, сразу open case'larni qilib tashladik. Да да да. Aziz Livakdan donat qildi. Ko't bo'li Aziz Livakdan donat qildi. Shunday ovozi ham o'xshab ketdi. Tuzukmisan, charchamayapsanmi? E. Muncha kechadan beri anglaysan, stream qilaman, qilaman deb. Kutib Qiziga o'tiramiz gapirgan. Okida lokatsiya ber, o'taylik, sekin gaplashib o'tiramiz aka. Yaxshi gaplar bo'lmayapti-da. Kutaman, Aslamjon. O'zimni kutlada his qilyapman. Umuman unaqa donat qilmanglar. Pul голосовой donat qilmanglar, iltimos sizlardan. Bittasi lokatsiya so'raydi, bittasi u tuzumi. Amon, mana. Nima u kecha javob Nima u kecha? Ey, Guliston. Qiziga ответ qilgan. Onangizga cho'llab ketdim borku jala, birontasini o'sirtirib siksang jala. To'lak bilan sikadi-yu, tupurib tupurib sikadi. Jala meni boshqacha yo'li borda onasini sikay. Mishildirig'i bilan siksang qanday bo'lar ekan, a? Mishildiriq ham bo'ladi. Nima mishirig'mi? Mishildiriq jallab. Mishildiriq. Kim ko'proq donat qiladi? Mishildirig'ini oqizib sikargan, eshitdilaring? Voy бля. Faxrlansa bo'ladigan подписчик larda bularni fantaziyasi kuchli. Bular ertaga, mana hozir yosh, ertaga будущий da, bilasizlarmi, bunaqa fantaziya bilan dahoy narsa qilib yuborsa bo'ladi. Tasavvur qilinglar. Mishildirig'ini oqizib sizga, o'sirtirib sizga debdi. U jalab уже fantaziya oddiy odamlar mana bo'lsa, Aslanboyni подписчик lari mana-da o'zi, tushunyapsizlarmi? Teppa pog'onada juda kuchli fantaziya. Men keldim. Ertaga dunyoni titratadi biz подписчик lar 100%. Aslan ko't nimaga? Bo'ldimi? Bo'ldi ekan. Просто aslam ko'targan. Lekin boya bolam fantaziyasiga gap bo'lishi mumkin. Mishildirig'ini oqiz, voy ski. Boya ikkita boladan yaxshi bo'ldi. Ana qizi bilan gaplashayotganda, "O, Aslan, assalam, jala tuzukmiz. Нахуй lagatsa berib yuboring, jala bir borib ko'rishib gaplashib olaylik, jala bir mishildirig'ingizni oqizib sikib yuboring, jala ko'ttingizga нахуй." Mishildirig'ingga o'tdim. Bundan oldingiz nima? Jizzax qatida turasiz, olgan tuzukmiz, jala. Yo'q, nima kecha ani yozmading deganda, nima kecha donat anaqa stream qilmading. Ha. Aslanboy degan bola qani? Nima degani Aslanboy degan bola qani? Давай пубик брат. Hozir Muhammadjon, hozir o'ynaymiz PUBG. Aslan, sizni nima hurmat qilaman, og'zingizga sizga roshka. Rahmat, addi shu og'zingizga qo'tag'im. Og'zingizga boyagi bolalarni qo'tag'i, ikkita yigitimni. Yigitlarimni qo'tag'i og'zingizga. Ikkita yigitim borda, ishonsizlar, muammo chiqib qolsa biroz, "O jalla, Aslan kim yetib qo'ydi, lakatsiya berib yuborgan, jalla, i mani uchun qasd oladi, yu assalam, jalla nimadir bormi, siz uchun qasd olganim uchun нахуй." Qoraqalpoqdan salom, Qoraqalpoqqa alangali salom. E mana boya yigitim donat qildi. Qani звуки? Aka, ishlasizlar. Ey. До утра necha pul bo'lyapti ekan? Rentmi? Nima boyatdan beri до утра necha pul bo'lyapti ekan? Rent so'rayapti, ha, bular jigar? Ha, Yo, просто man 100 просто man 100 ming deyapman-ku, jigar, anavi до утра har xil akkauntimiz bor deyapman-ku, anavi boshqacha ma'nodagi price'imni aytib qo'yma deyapman. Odamlarga unaqa arzon narxga qo'ying, klient ko'payib ketmasin. Nima bu? Nima muzika donat qilyapti? Editor Tohirovni bir deb ber endi jala. Editor Tohirov qo'tag'im uka. BMW uchun, ye rahmat, ye sizga BMW deb donat qo'shib qo'yamiz deyman-da, jigarlar, ovoraylik bitta donat, ha, donat o'zidan. Ovoraylik bitta donat, donat o'zidan nima? Yo, hamma dislike. Ay, yo, bunaqa dislike bosmanglar lekin. Так, chatda o'qi yozgina, nima gap momish? Men bu ko'tni niyatini bilaman. Hozir o'tiradida hangama qilib hamma pulni donatni yig'adida, keyin nima qiladi bilasizlarmi? Ikkita karta o'ynaydi, chiqib ketadi va streamni o'chiramiz deydi. Bu uchun boku umuman подписчик larni umuman qadri hurmati yo'q bunga. Подписчик larni yaxshi ko'rmaydi bu ko't. Zufar Max Livakdan donat qildi. 100%. Birinchi donatim. Ya Abdushu rahmat Ozodboy birinchi donat uchun. Lekin по факту gapirdi, chat. По факту gapirdi. Hozir planimni aytib berdi. Hozir o'zi stream yondirishdan oldin o'ylagandim. Bir soatlab gaplashib o'tirsam. Keyin bir ikkita PUBG o'ynayman, keyin bir 3-4 million pul deyman. U нахуй. U нахуй yigitlar yoniga ketib yuboramiz. Yo'q, sizlar mani unaqa deb o'ylamanglar, akalar jala. Sizlar uchun нахуй 40 minut sikildim hozir men bu yerda pul topish uchun. Javob hazillashyapman, hazil. Блядь, hazil. Parlamentni bir deb bering. Nimaga PUBG anaqa страница ga o'tmayotgan sabab? Ha. Ya, to'xtanglar. Бля! Sizlar mana shunaqa bo'ladi deb o'ylaysizlarmi, ha? Chatdagilar bizda faqat foydalanadi deb o'ylaysizlarmi Aslanboy? Ha? Chatdagi akalar, o'zlaring aytinglar. Aslan, senga savol, tovuq birinchi paydo bo'lganmi yoki tuxum birinchi paydo bo'lganmi? Jigar tovuq paydo bo'lgan. U нахуй inkubatordan huyet qo'yapsizmi? Ulug'sizlar deb bering. Ha, ha, ha. Xafa bo'ydingiz. Xafa bo'ydingiz. Chunki men o'zimni подписчик larim o'zi bizni yomon ko'rdingiz. Tushundim sizlarni. Endi bo'ldi, endi tet endi zominga. Kut bo'lmay endi jalab etib bering birinchi donatim o'zi. Tohirov birinchidan atdi, beshinchidan atdi qilich. Tohirov nomer 1 emas. Qo'tag'imdan past. 11 ga bo'ldi, boshlab bugunda to'xtanglar. Like 11 mingta bo'ldi. 4 mingta odam ko'ryapti. Просто pulni planni urmadingda, hali olsizlarmi? Типа hazillashyapman, iltimos noto'g'ri tushunmanglar. Bo'ldi mana. PUBG'mi? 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 Yana 5 million donatga PUBG go! Hammasi hazil jigarlar, hammasi hazil. Aslan boy hazilkash deganim ham bo'laman. Pizdes, bor, pizdes, qanaqa gapirish kerak senga? Nohol so'rasa ham bila gey deysan, bila dalbo'yibsan xuyi. Voy jigar, Aslan. Hazillashdim jigar, hazillashyapman. Hazilkashman desam ishonmaysiz. O'tir, спокойно, давай, chat ruletga kir. Obunachilar bilan ko'rish bunday, ey. Qaranglar. Bir yil bo'ldi chat ruletga kirmaganingga, bunday gaplashib o'tiramiz. Gaz давай, Aslan. Bir yil emas, 4 yil bo'lyapti. Oxir marta 2022-yil kirganman. Hozir qaranglar mana web kameram hozir donat qilmay turinglar, donat qilmay turinglar, iltimos. Gapirib olay, iltimos. Blay! Donat qilmay turinglar, jizzaxsizlar naxu. Yo'qski. Aslam sassiq, nas, gey, siqirt bich, pidaras. Kallangga qo'tam gey. Yaxshi gap bo'lmadi. Tepa qahramon ballariga alangali salom. 70-75. Ahay, блядь! Jizzaxliklar o'zi mardonam bo'ladi-da. Donat qilmay turinglar, nimani aytib bermoqchi edim. Ona endi sizga nimani Birinchi donatimni o'qimadingiz. Oybek fil deb bering degandim. Bo'lmadi. Endi Shohrux tizza deb bering. Keyin anaqa krossovka, eshak, eshaklarni qo'shib yuboravering. Короче, aslan man. Shohrux o'tamin, bo'ldi, donat qilmay turinglar. Qaranglar, hozir sizlar mana Блядь! Похуй gapiraman hozir donat. Похуй, donat qilaveringlar. Короче, hozir soat 8 da stream yondiraman dedim, lekin soat 8:45 da yondirdim. Nimaga desalaring, men bu ебаный Sony kamerani umuman tushunmayman. Men shuni zo'rg'a 45 minutda to'g'rilab oldim. O'shanda ham eng высокий качество da emas. O'zlaring ko'rib turibsizlar. И hozir sizlar aytyapsizlar, давай deyapsizlar, chat ruletga kir deyapsizlar. Hozir chat ruletga kirishim uchun chat ruletga ham to'g'rilashim kerak. Chat ruletga ham shunaqa хуёвый momentlari bor. Agar kamera streamga ishlatiladigan bo'lsa, chat ruletga boshqa kamerani tanla deydi. Mana shuni to'g'rilashim kerak. Uni to'g'rilashim uchun menga Islom akam kerak. Islom akam kirsa 20 minut, 15 minutda to'g'rilashga vaqt yetadi. Shuning uchun bu streamda PUBG o'ynaymiz, keyingi streamda chat ruletga qilamiz. Так что нахуй o'ylamanglar ko'taga Aslanboy deb. Просто men bu kamerani umuman tushunmayman. Basharingga qo'taman kamera ochgan. Bo'ldimi? PUBG o'ynaymizmi jigarlar? 12 mingta like bo'lmabdi-da. Kavalskiy sela deb ber kut. Ey Kavalskiy. O'tamiz, so'rang uka. Aslan to'g'risini ayt, Grinch bilan seks bu. Ey. Yaxshi gaplar yozmayapsiz lekin jigar. Bilay, mana yana kompyuterga tegindim, PUBG'dan o'tib. Og'zingga o'tamsan kompyuterni. Shuning uchun kompyuterga maksimal darajada teginmasligimiz kerak. Kompyuterga teginsak, o'zidan o'zi internet ishlamay qolish shansi bor. Kulerda ovozi eshitilyaptimi sizlarga, chat? Ha, chat. Chalab, buncha yopishib qoldi hamma joyim. Yibanmi? Normalmi yoki juda baland eshitilyaptimi? Vertolyot keldimi? Yaxshi gap bo'lmadi degan. Просто kulerda. Bu kuler весь O'zbekistonda игрок larni titratgan vaqtida. Звук i bilan. Qanday to'g'ri olsam bo'ladi? Ha, hozir ham пиздец eshitilyaptimi sizlarga? Ha? Mana hozir. Данный момент. Qanaqa eshitilyapti? Yomon eshitilyaptimi yoki bo'ladimi? Chidasa bo'ladimi? O'chirtinglar yoki chidasa bo'ladi deylar. Aslam aka, ishlaringizga omad akam. Sizdaqa мужик bolani ko'rmaganman. Ha, yana bitta gap. Yaxshi gap bo'lmayapti umuman. Zo'r, zo'r bo'ldi. Ketdik. Gaz нахуй. Tayyormisizlar? Tayyormisizlar? Birinchi bittani o'qilaylik. 3 ga 1 o'ynab qo'yaylik. 3 ga 1 o'ynaymiz, keyin o'qilamiz. Nimadirdi? 3 qolmasin faqat, iltimos. Keyin sizlar bilan Qobilni ustiga chiqamiz. Haromi 1 soatdan beri pul yig'ish uchun kulayapsizlar-da ustimdan. Ey, нахуй давай turga bila o'tgan, ha, mana. Tez, tez, tez. Tez! Tez kiramiz. 3 ga 1. Arabik bilan voice squadlaring. O'tgan stream ham shundan yo'qski. Nima yana salla? Nima hayotimizda o'zgarish qilsak bo'lmaydi? Nima faqat salla kirasanlar, ha? Alo. Kam nima gap? Ey. Yo'q oldim. Tinchu. Tak. Mana o'zi Zaka Murod Druzemni bor ekan. Ey, tashladim mana. Uchovlaringga ham Druza tashladim. Qani, go 1 3 ga 1 kutlaring chayib qo'yay o'zim. My tan line starts. Nima звуки? Kam olib qo'ydim. Jamda. Nima bu jalab 8 ta звук tashvardimi? Ha. Olinglar Druzemmi? Ochyapman. Iltimos kirib olmanglar, iltimos kallalaringga qo'tamiz lan, kirib olmanglar. Iltimos qilaman sizlardan, o'tinib so'rayman, yo'l. Tak, oksigen mana bu, keyin bila qanani uchinchisi, qani? Zakamrod bo'lgan, bu GG. Bizda. Boshqa ochamiz. Bunday qilib tur undan ko'ra. Bila, bila telefonim o'chib qolmasin faqat iltimos. PUBG. Mana PUBGni yopamiz. Bemalol. Ochib, yonga o'tib. Aslan Zakamrod birinchi. Shuning uchun so'radim. Qo'shni qayerdaligini bilmoqchi edim. Ne bunaqa deb tashlab, savinayotsa qo'y. Ayyo, jigar, samnene yo'q sizda. Biladi jalab. Samnene yo'q sizda jigarim. Samnene qizlarda bo'ladi. Okey, nimalar tashlab yana. Qizlar samnene otsa qiladi-yu, mujiklar hech qachon samnene otsa qilmaydi-yu. Hozir 4 ga 1, 3 ga 1 mana bilan og'zini bitta chayib qo'yaylik. Keyin gaplashamiz boshqasini. Yuragim to'ldi. Xiramas, o'zinglarda xira. Stream necha FPS ishlayapti? FPS yaxshimi streamda? Bu zo'r-ku FPS ham. 60 FPS degan nima o'g'layapsizlar naxu? Batman! Bahramov afrikanskiy setga polnonni Gucci. Bolam aytyapsizlar. Yuragim to'ldi mana. Oxirgi marta jigar siz bilan TDM rang push qilganimizmi? Men haydab ketdi. Xira xira xira. Normalniy-ku nima xira? Ey, uni kutilmagan zarba qilma. Nima qilyapman bola domikda? Qiladigan munarada ham dalba yo'qdi. Hozir boradi-da, agar skоворodkada o'ldirib qo'ysa, reels qo'yib yuboradi. Ay. Sayga olaman hozir. Nextga men u tomonga turishim kerak edi-ku, naxu domikliga turib oldim yana. Nimaga yana domikli tomonga o'tib oldim? Qotibdi. Nima qotyapti? Shuni aytinglar-da birinchi. Muzat normalniymi stream? Menda normalniy ko'rinyapti. Ha, normalniy. Ne normalniy? Ko'zlaring xirami sizlarni galab. Yaxshi borligim bor. Nima qilib yuribdi mana bu skоворodkanga qo'tag'im? Taymingi voy shluxa jallab. Men shu akkauntimga Inferno kirgan olgan. Bola yana skоворod ko'tarib ketdi. Bo'ldi, hamlaring yeydi. Ye, naxuy 24 yo'q. Ay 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 ay. Ay bilan. Qotyapti. Yana domik ustiga chiqyapti mana bu jalab. Qotyapti stream xira. Menda normalniy ko'rsatyapti-ku, naxuy nima yozib tashlayapsizlar. So'rayman, menda ham yaxshi. O'zinglarda qotyapti. Bunda FPS zo'r-ku, нахуй qotyapti deb yozyapsizlar. Aldatdi, bayt bayt qotdi. Bayta bu qanaqadir, ha? Ay, yo'q. Lan Ko'zlar ko'zinglar ko'rib xira, ketsalar. ko'zinglar. Ko'zlaring xira ko'radi. PUBG o'ynayverib ko'zlaring xiralashib qo'ygan. Aytganman-ku sizlarga, PUBG o'yiningizda xiralaydi. Nima qilyapti mana bu? Qanaqa qilyapti? Yo'q. E, пошел нахуй. Hozir mana shu bolalar nima qiladi deb o'ylaysizlar? Bittasiga urib chiqsa, Reelsga qo'yadi, to'g'rimi Muzo? Ha, 100%. 100% kerak kirganda o'shancha. Mana bu 1080 60 qilib ko'rsanglar zo'r ishlayapti. Ha, meni ham zo'r ko'rsatyapti. Даже kompyuterim, monitorim eng хуёвый kompyuter bo'lsa ham jala. Bank eng некачественный kamerada ham shunaqa ko'rsatyapti menda. Mana nima endi? Hozir Reels qo'yasanmi hozir shuni borib? Nima men o'zi bu tomonga turib oldim. Narigi tomonga turishim kerak edi-ku. Bir yana domiklarni ustida yuribdi. Nimaga domik ustiga chiqyapsan? Ay. Jigar mana yana Grinchda. O'tgan kun nechta kill qildi? Ikkita. Ikkita. Boladan kam. Ay, naxuy qo'yardim. Yine amiga ski. Ay, uyqum tugadi, yo'q. Glazok qilmoqchi edim, mana bola. Nima tegyapti? O'sirda mana otishadi. Ko'p o'ynab qo'toq bo'ldi. Ammo lekin men ham o'ylanyapman lekin. Qani, naxuy. Ay, yo'q. Ne? Bu o'ldirib yuborish kerak edi hozir. Nima qilyapti? Kulak ham uryapti mana. Yana Grinch degan bola uryapti. Onanskiy bo'ldi, Reelsga ko'tarilib ketdi. Reels qo'ydi. Aslan bo'ldi kulak. Qusib yuboraman hozir. Chat chat so'raymiz gaz. Nima XM qo'ymaganman? Yo'q, yo'q. Nima qilyapsan? Skovrotganga qo'tag'im sani. Grafika ko'rsatgan aka. Grafikani nima qilasan? Hammasini bitta bitta o'qib kirib sikaymi? Yu naxoy! Nima qilyapman bola? Ko'r ko'zingga qo'ttag'im. Sikam hozir masalani. Birma-bir. По одному нахуй. Так. Hech stream snayperlarni xo'rlanganini ko'rganmisizlar? Mana kulak urib turdim, tez kir. Iltimos, boshqa odam kirib olmasin. Iltimos. Mana. Birma-bir kutiga skip, ana kulak urganim deydi. Kulak urib. Aka, bugun tug'ilgan kunim, tabriklab oling. Ismim Ulug'bek. Ulug'bek, qo'tag'im uka. Assalomu alaykum. Uyga kim kirdi? Aziz. Nima gapsan, Aziz uka? Ay, Zo'rlar, charchabdilar. Zo'rlar-yu, alhamdulillah. Ustiga Güzel. siyaman lozim ham bolani. Hop. Ustiga siyib, siyib, siyib. Desam. Отметка qildim, o'qimadim. Hozir kiraman Telegramga. Maza qilib siyib yuboray ustiga. Bosamizmi o'zi? Tabrik. Anu dinozavr. Nima qilyapti mana bu? Out. Time. Cover me. Reloading. Ustiga siyaman hozir ukani. Fash, fash deb ana sap-sariq uradi. Uxlab turganlarning ayni CD bilan sevadi. Reloading. O'yna gandon, o'yna, o'yna нахуй. Fire. Reloading. O'yna. Cover me. Reloading. Bir narsani bo'lib tushdim. Nimamiz? O'yna. O'yna. Reloading. Cover me. Reloading. Nima qilyapman o? CD jala basharingga qo'tam. Reloading. The blue team Нахуй первый лицо qildim. has been put to an end. Qobiliga kiraman hozir, grafikani ko'rsangiz, нахуй kiraman grafika. Shulalsa ko'rma. E. Cover me. Voy, сука, tug'ilgandan beri mana shu o'yinni o'ynaydi-da. Lekin o'ynashni bilmaydi. Cover me. Tug'ilgandan beri o'ynaydi, o'ynashni bilmaydi. Nima unaqa? Cover me. Uni yeni sikaman o'zi masalan pashshani. O'ynasangchi, basharingga qo'tag'im. Qanaqa stream sniper? Bu o'ynashni bilmaydi. Hamma stream sniperlar shunaqa o'ynashni bilmaydi. Musorlar? Ha, orqadan otadi faqat. Mana, hozir yana qaysi bilan, yana qaysi biri edi? Uni ham ustiga siyib yuboraylikmi yoki уже доказать nechevami? Necha? 500 nechidir? To'xtang jigar, mana men sizga нахуй друзья tashlayman hozir. Prям sizga друзья tashlayman jigar. Qani IDsi? 519 977 0 444. Iye, lobbiga kirib yozmadim ha manam. Kim shunaqa qilgandi? 519 977 900 necha? 00 444. 00 444. Iye. Jigar. Nima bu? 111 Rosi jalab Rozi. To'g'ri yozganmiz bo'ldi. 444 Uzr. Yo'q, unaqa. 0 ko'paytirib yubordim deymanda. Yo'q, mana bu yerda 50 ta 0 bor-ku jalab. Mana I am one men jigar bo'ldi. Iltimos yo'q, друзья tasha, darat anavi qil. Друзья oling, чувствительность ko'rsating, gorizontalga ko'rsating, vertikalga ko'rsating, o'tami ko'rsating. Бля. Короче, kutilmagan zarba qilishim kerak Muzab. Nima qilishimni tushunyapsiz, ha? Nima qilmoqchiligimni? Ha, Muzab? Да, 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 tushundim. Давай, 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 top, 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 top. Ay! Shunday musbat qilgan bo'lsa bilmam. Aslam aka savdo so'ragan qotoqlarnikiga ko'tagan jannatim akam avatar 18 o'znikim aka I love you. Ana bir Qobilni ustiga chiqib sakraylikchi, buyramiga sizga qani Qobil. Qizingizga ayting aka menga patpis tashlasin. It is showtime. Let's jump and land together. Bu taqa menga Qobilni o'rgatyaptimi? Ammo lekin jala PUBG'ni miyasi shu yerda ishlagan jigar Muza. Asli moy qaytishiga Qobilni qaytarib yuborish. Come on, let's go. Ey! Mana bu gandon tushib olgan, ey, og'zingga qo'tag'im sani. CS:GO o'ynamaysanmi? Sikkasanmi uka o'ynama, CS:GO o'yna undan ko'ra. Aka erp soqing. Likelarni bosinglar, yiballar naxu 12000 ta like, basharingga qo'tamsanlar, naxu like bosmaysanlar. Shu bola original o'ksigenmi? Qiz original emas u. Original bo'lsa, zaddershka yo'q. Yosh katta bo'lib qo'ygandiyu, nimaga nima qiladi? Sim snayperlik qilib davomanda agar original bo'lsa ham eshityapti-yu endi gapimni. Uy, mani teammatelarim bor ekan, voy uni sizga. Turistur Bekka degan teammateim bor, Turistur Bekka. Niyasini qotiring, Bekkini. Bekka? Bekka. Хорошо. Алло, qo'tog'ingni urg'otsammi, mikrofoningni yondirgin ukam. Алло, нахуй. Хорошо. Алло, блядь. Mikrofoningni yondirgin ukam. Ты уволен. Ey. Подождите. Ey, va Elfi bitta teammateim meniki, ey. O'zbek ham 100%. O'zbek bacho. No. Bunaqa niklar o'zbeklardan chiqar faqat. Ha, Bekka tashag'imga ilinvyapti-ku. Akajon, iltimos tashag'ingizga ilinib olay, meni ham olib tushing. O'ldimda mana. Mana endi keladi hozir 50 tasi. Nechta joy dragon chiqardi. Hozir men bu yerdan uni olishim kerakda, ketishim kerak bu yerdan. Qobiljonni. Yo'q. Tamam yo'q. Odamlar. Odam yo'qmi shu? Odam. Turisur Bekka squad diyor Bekka. Bot keldi. Yo, botma. Botmas ekan onangni sikay. Qachon ochiladi bu говно? Beki tashag'im yeb kel, qachon ochiladi? Beki. Tamam, o'girasan o'ngimcha. Dalba yo'q. Arjun tashvering. Nima bu jallab bo'q? Qachon ochiladi mana bu? Nimadir bosish kerak emasmi? Aka, ertaga tug'ilgan kunim. Sikivardilaring tug'ilgan kunlaringga ski. Hazillashdim. Nima olib? Yerlik yo jallab. Yuzimda yo'q bunaqa narsalar borligi. O'tani o'zi oldimi? Piddaraz bilan. İyi fahmi solmaysiz bu. Bu narsa olaydi. Mana buni qanday ochadi? Mana nima, onangizga qanday ochilgan bu o'zi? Ha, qo'y drakon ochilmayapti. Hozir knopka Hattoki yozinglar, qanaqa qanday ochiladi? Ochilmaydi. Okey, bunisi ochilmaydi, boshqa ketdim men onangizga drakon deganda. 20 sekund qolibdi. Mana bunisiga boray, mana bu legendarniy joyi jalab. Malisan beki yo'qol arqamdan yurma, qusib boraman hozir. Tachka ham yo'qda. Hey, sim och. Sim ochildan qo'tdan ham ochilmasa kerak hozir. Matak bormi? Mana bu yerda velikan. Shop bobolarim degan. Aslam ertaga tug'ilgan kunim, tabriklab bering. Tug'ilgan kuningizga qo'tag'im sizni jigarim, sikvardingiz. Nima, men stream yondirganman, men tug'ilgan kuni bo'lib qoladi. Ikromjon, Ahmaddan shu jigarim. Biroz kuting ochiladi. Aldagan bo'lsa. Nima u aldagan bo'lsa? Aka, блядь, Tommy, basharingga qo'tag'im seni tug'ilgan kuningga sizga. Tushordim men bilan, ketdim o'yinga dragon olib kelay. Qana drakon? Drakon boshqa hayvon-ku. Nima bu tuk-tukdagi deb qolay. Well done. Tuk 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 tuk. Tachkam xunuk. Aslan boy nomer 1. Qobil qani? Qobilni olgani ketyapman-ku. Qaysidir pidaraz olmasa hozir. Olsa ham o'ldirib olasiz. Yo'q, Qobilni o'zini o'ldirib qo'yaylikmi yana? Hadi. Ana pashshani hozir ayasini shunaqa sikaman, sizlarga ham webkada ko'rinyapti, chap bo'ynimni taydi, pashsha chil qilib. Aslan stream qayerda bo'ladi? Yep. Mikrofon bor ekan-ku, jigar nima hali gapirmaysiz. Stream YouTube'da bo'lyapti. Chiq ko't lobby o'ynaymiz. Hayya. Get in the car. Ketdik, Qobilni olaylik, iltimos yuringlar. Olib ketvardim hozir. Nima mana bu kartada o'zgarib qoldi jallab. Ochib qo'ydi. Sizga boryapman, Qobilchikka. Birinchi yetdi degan bir dalbayib kutib o'tirganman. Yo'q, yo'q. Yo'q, qo'ttag'imga meni qo'layaptimi Qobilvachchi? Yo'q! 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 Yoki mehr, yoki mehr ko'zida qo'layaptimikan, ha? Tepani sog'inib ketganidan. Aslam yiban, mana o'tgan safar gapdan keyin orozdan qoldingmi, qiz bolamisan nahvoy? Yo, yolg'on gapirdimmi, ha? Nezixanga minus voy bo'lganmisan? MCD'ni qo'lingdan boy berdingmi, yakuzaga yedingmi, jalab bilib. Nahvoy bilib ko'chada choyxonaga chiqarmayapsan. Odamni uyoqqa tashlayapsan, san mushuk bo'l bilib. Yibam bile streamga bile. Yo'q, yo'q. Sen jibaraman. Tushundingmi? Har kuni stream yoqmasan, stream yoqmasang jibaraman. Lekin xafa bo'lma. Aman bosib o'tib Har ketaman doimgi hozir. o'sha gap. Men seni ukangman, bratishkangman, podeshka qilaman. Ay. Turaman. Bo'ldi. Boshqa gapim yo'q senga. Ko'rib qoldim-ku jigar. Well done. Menga tez kelsam, uni endi sizga qobil tashlab boshlaydi. Ay. Yana bitta qobilvatchi keldi. Ye, qobil keldi. Ye, ikkita, ye, uni endi sizga kim mana bu beparosat. Uxta bosma, ben o'lib qolaman. Uy jalla. Naxu qobil ikkita bo'lib qoldi. Блядь, suvim qolmadi. Naxu uni olib kelding, na men oksigen bo'lsa kerak, nima nimaga olib kelding? Naxu. Ye. Nima mana u odammi, nima mana u jalab. Nimalar yugurib yuribdi o'yinda, nima mana u ikkita dalba yo'q. Naxu yo'q degan knopkani bosilyapti. Neyni skeyzallarni. Bunaqa buyni amiga sizga beraga. Ya qo'tag'imga otyapti mana 3 yiban. O'pshayli. Sikishsin ikkita qobil, iltimos. To'xta, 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 yurma, yurma, yurma. Yurma amdi bolasi, sikib olay. Qobil ukali bo'pti, o'laymiz 2 yilda. Yoki tug'dirib yuborganman, jigar nima deysiz? Deganlam olishdi. Mana bu ikkinchisini o'ldirib yuboray, yo'qmayapti umuman menga. O'ziga juft topibdi. O'ziga juft halol, ha? Aslanbayga o'xshab. Oh, sizga. Mana katta. Nimaga bot akkauntdan kirgan? Sizga nech pulga olganimni bilasizmi? Bu akkaunt bot akkaunt deyardi. Mana kiyimim bilan maqtadim. Siz meni bot dedingizmi? Jalla qani edi kiyimni alishtiradigan, jalla. Kimni bot deyapsiz? Jalla bum naxuy, бля, fraunli nima o'yganman yana. Mana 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 bum jalla kimni bot deyapsiz okazi? Jalla donatorman, u naxuy. Sizga ya qobil lekin. Siz bilan aktyorlar tushyapti-da, men bilan o'ynang, promotionni bosaman. Qobilda eski vibe qolmabdi jigar. Qobil oldin zo'r edi. Kutga aylanib qolibdi Qobil. Nimaga? Yi, kutga sikibdi-da, no teammate'immi? Uni sizga bosib ketaman hozir. Qobil Qobil 100%. Yi, mana bu nima qiladi daraxt orqasida. Uning Uning sikay! Yi! Nima bosilmadi? Bu yoqqa uning shugamni bo'lasiz. Nima bosib bo'lmayapti? Men nok berib qo'ydi, nok berib qo'ydi. Nok berib qo'ydi. Nima bosib ketib bo'lmayapti? Bu yibani Qobilda jallab. Bosib bo'lmayapti. Ya Qobil musor bo'lib qopti. Bosib bo'lmaydi. Musorga aylanmabdi Qobil. Get in the car. Nima sikib bo'lmayapti. Yurmayapti. Nima kelib yotibdi. Sikib qo'ysin. Faqat yerda. O'taqqa yalayaptimi? Siksin sakrab. Давай, давай, давай. Qo'tag'imga yonimga kelib, yiban. Seni tanimayapti, plus. Nima qilyapti? Yo'q. Блядь! Neyini sikaman man sen o'zi pashshani. Qani o'qlab ketdi. Ya qani pashsha o'ldiradigan. To'xtab tur, onangni sikaman sen pashsha otchan. Joningga tiqaman. Get in the car. Ular yo'qda mana qayerga qo'yish. Yem. Sikaysan pashsha otchan. O'tiraman. Payt bo'lib keladi hozir. Ye nima bo'lib qoldi duvonga? Duvonga nima oldi? Ha, pashsha mana. Qonuni sikay! Ha ha! Ha, ye! Onangni amaga o'lmadingmi? Ye? Yo'q. Ye! Ko't bo'lay, pashshani urdim, o'lmadi, onangni sikay uchib ketdi. Bir xafa. Bir xafa qoldi pashsha. Yana o'lmayapti, onasini amiga o'lmayaptimi pashsha? Onangni sikay sani qochib ketdi. Urgan xayrga yashamading. Xayrga yashamadi. Bu pashsha. Mana. Sikaysan pashsha. The vehicle is smoking. To'xta, chiqib turayman, onangni sizga o'yindan nima o'ziga o'zi otlar bir bolalar bo'lib yotibdi. Nima bo'lyapti bu duvonga? Pashsham onasi sikmay uncha qo'ymaymanmi? Ha, keladi hozir. Kelasan-ku baribir. O'ttag'imga ham qochib qutula olmaysan. Baribir kelasan hozir. Kutlaringga sikib tashlayman hozir kelgan endi. Tak, basharingga qo'tamsan duvanda. Nima zvuk bu o'yindan chiqib yotibdi? Yibammi? Qanday to'g'rilaydi bu yiban zvukni? Nimadan chiqyapti? Ha? Telefondan chiqib yotibdi, onangni sikasan duvan kamerani. Yo'q, nima? Chiqazaymi boshidan? Tiqib chiqasan, hujjat qilibdi, amdi bolasi. Nima o'zini nima bo'ldi bu? Bich. Yana bundan chiqyapti. Yibami bu? Duvanga kirib chiqay, eng yaxshi variant. Menga dahoyakni ochib bergan. Chush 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 donat qilmay turib azam uzilyapti. O mana hayot o'ta go'zal. Qani? Bo'ldi. Ey, grafikam buzilib ketdi. Onangni sikay. Bo'ldi. FPS normalniy, normalniy cho'tkina qo'y. Qobilni basharasiga mani qo'tamish, o'ndinglar. Uni sizga mana pashsha yana keldi-da. Bir sekund. Ey, onangni sikay. Nimaga o'lmayapti? Bir sekund. Mana amdi bolasi. Ko'ryapsizlarmi? Amdi bolasini uni sizga bij bij qilib uchib yuribdi mana shu yerda. Onasini ham kirib ketdi. Kallangga o'taman. Sizlar ham quyatsalar ham shunday o'ldiraman nahvi sizlarni ham. Bu bolalab ketganmi? Nima ko'p bu pashshavachchalar berdi? Вроде tishi yo'q jallab. Tak. Lobby qilib qo'yaymi bitta? 150 lobby. Aslan pashsha. Isqirt tutat voring. Aslan boy aka, addushi fanatizmi aka iloji bo'lsa bitta akkaunt uchun fanat bo'lsmi jigar? Unaqa bas lekin. Qani qizil kostyumcha, chiroyli. Jalabchalan kostyum. Mana. E qani ana Bumblebee akkauntdan kiring, jigar ana o'ynaylik. Ultimate. Ultimate kachat qilaylik, buyunamiga sizga qalaysan chuppi. Mana Bumblebee o'zi qalaysan chumodi o'zi. Quyat qilyapti 2002 musurvatcha. Aka o'ynaylik bitta, please. Bumblebee ukam tuzaymiz a. O'zi kirsin, siz o'zingizni akkauntingizdan kiring. Nima nima? Yoki o'zi kirsinmi, siz o'zingizni akkauntingizdan kirasiz. Man farqi yo'q. Ano yo'q-da, lekin o'zidan so'raylik. Uzab ertadan o'ynaylik, turiklar. Sen o'zing kirasanmi, kirmaysanmi? Ha. Faceit o'ynaymiz, go 1900. Pashshol nahvoy Faceitingga o'tamiz. Jigar chaqiring, ketdi, boshlang. Ikkita odam qo'shib qo'yaylik. Gap 11 ratning qoldi. 3 kishimiz baribir. Ana. Bir ultimate katat qilaylik ana. Assalomu alaykum, qo'rmaydi. Yana 404 mi? Go lobby kut. Yaxshi gap bo'lmadi. Ana suv olib kelib olay. Suv olib kelmasam, anavi og'izlarim qurib, onalarnikiga kirib ketadi. Sizga, naxuy tashaqlarim yopishib qolyapti bir-biriga, muza. Men atmayman, bo'lmayapti. Ya'ni boshqa bo'lmayapti. Atmayman bo'lib ketdi. O'zi. Konditsioner yoniqmi? Mandami? Ha? Ha. Skvardi bu yiban shtollar kirib ketaver. Tursuyimni ko'rsataymi? Qarang, qizil tursuvcha janlar. Ay, блядь. Sizga yo'qaman, juda qattiq. Chunki mashinangdan qimmat. Seyfimdagi so'mlar. Hozir kelaman, akalar, 1 minut suv to'ldirib kelay. Boshlanadimi o'zi bugun erta o'yin? Boshlanmayapti, kimdir bosmagan. Manda bosiq. Slamboy. Salom, kakani PUBG'da deb bering от души. Kakani og'zingizga oling uka. Aslam kelguncha Aslam kod deb yozing. Iya. Kelib qo'ydimi? Dalbayob. Aslam o'yna lobby. Kim bilan o'ynay lobby? Pidaras kibr suka 1900 eloni mensimaydi ko't. 1900 bilmadim. Oksigen 10 level bo'lsa kerak dash. Stream Sniper 10 level bo'lgan desam 1900 ni fu naxuy. 1900 dan pisang qilmayman. Publikmi? Ha. Aslan jonim KS o'ynasiz kittash ya bo'lmasa. Ikkinchi kanalimda stream yondir. KS o'ynab ha jala. Tutib turadi jigarlar, e'tibor bermaysizlar. Masxarabozlik sindromi. Baqirib akadir oling iltimos nikimizni deyman. Xo'p, xo'p, xo'p. Eng ko'p donat qildi, kim qiladi kodlar? Eng ko'p donatni anonim degan qiladi. Ana uni to'g'rilashni bilmaydi-da, hamma anonim bo'lib bosoradi. Vertolyot keldimi? Ko'laram. Mana mana ana undan so'rasalaring ham, Size X dan so'rasalaring ham, Size X ham biladi. I need a weapon. Sizga nima? Mana buni qanday o'chirsa bo'ladi? Ko'rishkalar kelib yotdi menga o'yin vaqti. Qanday o'chiradi buni? Aslamni Aslam rentdan Dautriga akkaunt olganlarni qo'shib olamiz, to'g'ri chiqib uzr. Vop! Mana. Dautra oldilaring, Dautra ultimate gachat qildi jigarlar. Mana tovuqcha tashlayapti, qanday o'chirib tashlasa bo'ladi? O'yin vaqti o'zi o'chadimi? O'chirib olmaydi. Tovuqcha o'yinda ekraningizda paydo bo'lyaptimi? Ha. Druzalargilar tashlayotganda, o'zi kelaveradi u. Ha, bo'ldi, normal. O'chirib bo'lmaydi uni. Tovuqlarni kallasiga qo'tog'i, jalli. Hazillashdim. Mana bu o'rnini sizga pashshalarni naqsi bo'ladi, dezinfeksiya qilib yuboraymi ekan uyimma? Uch oy rezultat meniki. Kris film bo'lsa kerak, ha, shu bublik ama. Ha. Discorddamisizlar? Og'alar. Mahlan. Da. La tataharrak. Da deb qo'ying. Men sizni mutib, hammalaring mutib qo'yganman unda o'yinda. Discorddamiz. Yuragim to'ldi mana. Bir balo bo'ldi, bir balo. Chuz chuz, aka 60 yuz bering. Bo'ldi. Oski size X. O'yinda o'chirib qo'y mikrofoningni uka. Lamba, nech pul qiling ko't? Nima degani u nech pul qiling? Qani bizning odam yo'qmi? Onangizga pajarnik paydo bo'lib qolmasin yana. Iltimos. Ketdim to'yga. Arabkadan boshlaymiz-da, jonsilam dud qilish tepalari. Yashaydigan serverga tushimizda. Yashaylik. Ustali. Sazik yashaylar qanday ketdi o'tgan kun. Asadullo Gandon deb ber. Ismini qarang mana, shunday chiroyli ismi bor. Qanday uni Gandon deyish mumkin? Bu mana. Bomba. Yuragim to'ldi mana. Bir balo, bir balo, bir balo janonim. Harom lutachi yemayapti-yu. Bu onangni sizga pashshalar bolalab tashlaganmi? Muncha pashsha ko'p uyimda, jallab. Qancha donat qiling, ko't pul qolmayapti. Nimaga qancha donat qiling? Kim sizni unda donat qilgan jigarim? Turib, jigar undab qo'ymadingizmi shu donat qilinglar deb? Yo'q, og'ay. Nima o'zi uni donat qilib? Voy sizga anavi I got supplies. Ovgin borligi omad. Niye shah yozyapti Aslam Red. Redga akkaunt olib, bolalar ertalabgacha o'ynaymiz. Shu ultimate. Likelarni bos, basharingga qo'tansanlar, naxu haligacha 15 mingta qilmagansizlar. Ey, voy jalab. Mushuk qani pipi, mushuk tepada. Yangi uyda. Boyib ketdi onangizga pishivatchi. Sayga yo'qmi? Ehson qo'yaringlar, sayga bo'lsa. Men pompada kut bo'lib umuman o'tolmayman. Yana. Ay, bermasa kerak birda ekan. Oka siz uchun. E, rahmat, rahmat, rahmat. MK bor. I got supplies. Vertikal kam ber. Havo o'zim bilan. Skop kerak menga. Aslan ko'p. I got Rusiya supplies. jigar. Buni o'qimaydi-ku. Nima uni adolat qilyapsiz, jigarim? E, uni sikizam pista. Ketdi. Odam Bitta o'lmayapti-ku. fayt qolaylik. O'zimiz o'larganmiz-da. Ha. Ochini ochib olaylik. Bagajga tashlab qo'ying. Bagajga tashladim. E, alhamdulillah, rahmat. Saygasini magazini yo'liga magazin berishim mumkin. Magazinimiz bor, alhamdulillah. Rent Proga murojaat qildilaring, bitta akkaunt oldilaring. 3-o'rniga qo'shilib qoldilaring momentalni. Joyida. Qanaqa o'ynashinglar qiziq emas, Ha, akkaunt davtriga olsanglar bo'ldi. Pul do'stdan, pul do'stdan ustu. Odami tushdi. Mana. Mana shu 3 hozir tushib qoldi-ku mashinada. Xuddi ana shunday tushib qoladi hozir o'yinda endi. Uning uchun Uning uchun Aslam o'ynaydi, bitta akkaunt olib qo'yasiz, jigar. O'ynab qo'yasiz keyin. Likelarni bosinglar, basharingga qo'tag'imsanlar, naxuy like bosmayapsanlar. 15 mingta like hali ham bo'lmabdi. Bosmayapti-da. Umuman bosmayapti. Like bosinglar bolalar, mana shunaqa 60 ta odam yashaydigan lobbilarga olib kiramiz. Necha pul yig'ildi shu streamda ko'rsatay endi. E, streamdan kelgan pullar hammasi diddom ketyapti-yu, akalar. Biz 90%ini Aslam UC bilan Legend Azizdan atib yubordi. Hamda Mirado olaylik. Yuragim to'ldi mana. Uch yo'llab ikkita vertikal game turadi. Mayliski pompa. Ferrari kelar ekan u jigar. Ferrari'da lekin olib o'ynashi mumkin. Aslan nega yaxshi o'ynaysan? Aslan nega yaxshi o'ynaysan deb donat qilishyapti. Hozir ko'rasiz, jigar o'yinni. Yugurib bor, to'rtalash, qo'tani surib qo'yishimizni bitta odamni. Aka, ijodingizga omad, sizga bo'lgan hurmatim baland degan ijodingizga qo'ta. Ey. Yomon yashashyapti. Itlar deydi. Bagi bor aslida. Amin chiqaraman hozir, men pilisosni borib Toshkentga. Mana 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 mana. Otinglar. Bagi ham, bagi ham. Bagi aylanib ketdi. Haydasin. Рядом без головы, рядом без головы. Balon tepkida. Qarab qolibdi. Qarab qolibdi. Ay, headshot berdim. Ay. Ey, yo'q! Uning skilli 3 ta, ey, 3 ta. Mana otish kerak. Voy. Ham daraxt orqasida endi tachkada kelib amini chiqarib yuboring, ham daraxt orqasida reys qilib yotibdi. Hozir 400 ham otyapti, Watch Bambull out. oldidagi. Ey, suka. So'rib qo'yish xizmat. Ay! Mana chiqdi. Aytdim-ku, jigarlar. Boramiz, to'rttalashib quliq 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 suramiz, qaytamiz. U sizlar o'ylamanglar, u urf odat bu bizada. Ha, Muzab jigar nima dedingiz? So'rib qo'yish urf odati bizada. Ikkita omad anaqamiz bor edi. Nima edi? Rank nima deydi? Minski. Zashta rankimiz Chus bor berib edi. Chus Telegram kanaliga tashlayman. Mana Zagrebda turibdi. Chus deb Zagreb qilib qo'yganman. Нахуй kirmayapsizlar shu yerga. Mana shu yerda turibdi. Plus Instagram kirib, iltimos storiesimga like bosinglar. Onangni esimga tushib qoldi. Короче, короче, Бля. Kim mana u? Abu Boking jalab. Ha, Muzabchik server bering, eshitmayapman sizlarni. Serverni birinchi yer bersa ham foydasi yo'q, o'lib ketamizda baribir hech balo qilib bermayapsiz mana yana. Siz YouTube berishingiz kerakda bizga o'yinda. Aslan boyagi jalabni Instadagi niki es akomeni edi. Bilaman akomendi. Pul qani? Qimorga tikyapti, ishonmanglar. Pulni hammasi ketdi-yu. Благотворительностьga. Брат, nimaga stream xira? Stream I xira need a emas, weapon. ko'zlaring xira, yeballa. Stream juda zo'r качественный. Juda chiroyli. Porno ham bunaqa качественный bo'ladi. Ma призыв jalamdan, ma призывim yo'q. Ey, chat ruletga kir. Keyingi stream uni настройка qilish kerak. Qo'taq ham qilmaganman настройкасini. Lar. Ey, Foydasi yuragim yo'q to'ldi da. mana. Jump and land together. Bizga bu Discord beramizmi boshqa? Biz ovozimizni eshitmasdan o'ynashingiz kerak. Yo'q o'zi, Ha. наоборот, komfortli. Xira yiban xira. Ishon, ishon, ushlab olsam sikaman. Bo'ldi jigar. Ushlanmayman sizga, qochib yuraman endi. 500 metr yo'l borib olgansiz. Hamma Aslan, nima qilishinglarni Aslan bilib yuzi 3000 qolasan. Bangani turdi, qilib bo'lmasam. kutmagan. Nima? Xira, xira, нахуй nima xira, nima xira bo'lyapti? Ko'zingga qo'tag'im sallani. Zo'r ko'rsatyapti-ku. Qaranglar, chek общага tushamiz, bitta bola pompa bilan to'rttamizni minus qiladi. Abror, Abror pompami nima edi? Abror Sela deb pompa. ber Aslanbek, benzi og'zingga qo'tag'im sani. Benzi sela ham ber bo'ladi. Prime Shopni bir bo'l narsalarni reklama qilyapti. Men donat qilib 5 millik reklama. Qobil, Qobil. Qobilni yoniga tushdim, Qobilda onasi o'lib qolgan ekan, esla tushdim. Musor chiqib qolgan. Botlar bilan Bossa qo'ygan. o'lmaydi. Odam Ha, bosadi o'lmaydi. Bosyapti o'lmaydi. Oldin mashinalarni portlatib yuborardi. Plus Drasht qilgan, bilmayman. Yana odam yo'qda. Shu o'rtada ikkita loot qilsam bo'ldi, yetadi menga. Ha, ketdim shkolaga. O'lib ketdi endi. Ketavering. Hazillashdim. Plus. Shunda shkolani chiqib, tulporga o'tirib, tashga ketayotganda kimdir shkoladan chiqib uradi. Tulpor, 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 belida egar otamma tulpor. Onangni sizga tulpor. Mishildirg'dim. Bola donat qildi, nima dedi? Mishildirg'im. Nima, mishildirg'dim, nima dedi o'zi? Ha, shunaqa dedi. Mishildirg'ini oqizib sikardim. Iyo. Vov kartaga 139 ming bor-u. Valla, Vov kartang bilan. Kishilik Vov Vov kartada karta ham yo'qmikan? Vov kartada ham so'rib qo'yamiz degan qizim. PUBG'ning ichida nima bo'lsa hammasini aytib bitta bitta по очереди so'ramiz. Onangni yaxshi ko'rsang modir ber. Bo'ldi jigarim. Hozir beraman. Hali ham bormi bunaqa odamlar? Nima bo'lmaydi? Aslan подписчикlar deb o'shalar. Ey. Aslan подписчикlar deydi. Mana ikkovi ham yotib ko'rganda, "Oh, блядь, bugun Aslan boy stream yondirar ekanda." 2 yillar oldin. Bo'y size X donat qildimi? Lokatsiyasi qayerda deb. Ey. I got Xonada supplies. 4 dona bor. Nima? Onangizki 4x. 4x qo'yna hali ham bitta pompada yuribman man. Omad to'nqiyganman bu shkoladan. UMP Har bilan o'zi qo'ygan. bermayapti. Kulib ketsa zo'r bo'lardi. Ketdi mana bu yerda bagi ham bor ekan. Tarafga 4 ta odam tushdi Muzaff. Iye. Qaysi u man taraf? Watch out. Ketdi qani Aslan Voy, PUBG o'yna. Iye. Basharingga qo'tamiz alla. Nima qilyapman? Drasht qilyapmanmi hozir? Rent oldim qo'shinglar. Bir o'z bir o'ynaylik ko't. Rent oldim qo'shinglar deyapti. Qani? Proof. Nechinchi akkaunt oldingiz? Yana savol nechinchi akkaunt oldingiz o'zi yetadi-yu. Tulpor qani ana bola? Tulporda yuribdi. Tulporim to'liti. Jigar yuring. Do'stim Garajda menda tachka bormi? cho'qqa Garajda tachkangiz bor ekan-ku. Kimdir magazinda Cho'qqa bersa tushmadim biroq. Uyga. Muzikantga aylanib oldi. Muzikant xirgoya qilib turaman o'zi ora-orada. Nima PUBG o'ynash bilmaysiz deb muzikant ekansiz. Ot tulpor degan boladan nima kutish mumkin to'g'rimi? Tulpor dedi. Taqsirim Po'latim siz eng zo'risiz deb bering. Deb bering. Uni ana uchinchi aytadi, uchinchi aytadi. Tulpor. Ha, uchinchida Yozgan odam so'zlari qo'ta- taqsir, tulpor degan Amin. narsadan zo'r bo'ladi. Taqsir ham bo'ladi, tulpor ham bo'ladi. Voy, tulpor. Ha, nima dey? Ot. Men pingim baland. Baland. Qo'tag'imni so'rib yo'q. Ay. Ha. Ot desa qo'tag'im surib yotdi ekan. Bilib turib bordim menda. Odam o'ldiraylik. WoW karta o'yna, WoW kartingga qo'tag'im sanlarni. WoW kartaga o'rgatib qo'ygan onangizga PUBG streamerlar. Sazik savoling. U Yugurib qo'ydim. Muzaffar odamni oxirida o'ldirmasangiz, hozir shunaqa bo'lib o'lib ketaveramiz. Har doimgidek, ha? Bular yashaydi shunaqa. Bir surib qo'yaylikmi deyman-da, jigar. Dacham o'g'lim. Odam topib kelaman men unda. Topib keling. Zash tez bormadi Muzaff? Shunchalik magazin topib oling. Ha, birinchi matchimiz edi. Shuning uchun o'g'lim bizda. Menda yo'q edi, shu biladi, o'ynab qo'ydim uni. Ey, yaxshi ham bo'pti yo'qligi sizda lekin. Slam boy! Lazizam seni sevaman. Lazizam. Lazizam deyapti. Lazizam. To'g'rini tashkil keltirdi. Ko'rdim. Go'man onasi sikkan. Tulpor, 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 tulpor. Aslan man geyman deb Nima otdim?